İki kıblali mescit. Medine. Barzo ibn Marur'ning xotini hiç kutilmaganda uyiga Rasulullah aleyhisselam kelishlarini eshitib qoldi-yu g'alati bo'lib ketdi. Eri o'lganidan beri dilini toshdek ezib turgan g'am tashvishlar ham alla qayoqqa tarqab ketdi. Yuragi tez-tez ura boshladi. So'ng quloqlari qizib, uni bir hayajon bosdi. Alla qanday shirin bir hayajon. Ko'zlariga yosh qalqib, marjon marjon sevinch yoshlarini to'karkan beva ayol samo moviyliklariga qarab pichirladi. Allohim, senga qanday shukr qilishni bilolmayapman. Ko'p o'tmay intizor kutilgan ovoz eshitildi. Assalomu alaykum. Sizga ham salom bo'lsin, ey Allohning rasuli. Marhamat, keling. Otasi o'lganidan beri bu uyning kattasi bo'lib qolgan Bishr payg'ambarlar sayidini quvonchi ichiga sig'may kutib oldi. So'ngra keksa onasi keldi. Uyimizga xush keldingiz. Sharaflar keltirdingiz, ey Allohning rahmat payg'ambari, dedi u. Rasul akram alayhissalom hazratlari ular bilan bir oz suhbatlashib o'tirgach, ovqat keltirilib, yeyildi. Shu orada yaqindagi masjidda azon aytilib, ular peshin namozi o'qish uchun chiqishdi. Sayyidi koinot janobimiz mehrobga o'tdilar. Orqalarida saf tortib turgan mu'minlar bilan birga namozga turishdi. İki rakat o'qilib, 3-chi rakatda turilgan edi. Jamoat huzur ichida edi. Janobi haqqa taqdim etishlari lozim bo'lgan ibodat shaxsan Allohning rasuli ishtiroklarida o'talmoqda edi. Nubuvat yo'lining sultoni ulzot edilar. Allohga qullik yo'lining eng ulug' rahbari ham u kishi edilar. Robbil olaminga qanday qullik qilinishini eng yaxshi biladigan ham uni bizzot janobi mavlodan o'rgangan va insonlarga o'rgatgan ham u edilar. Hamma huzurli va xotirjam, lekin shu onda Nabiy muhtaram janoblari qanday holatda ekanlarini bilib bo'lmasdi. Chunki Jabroil amin payg'ambarimizga janobi mavlodan navbatdagi vahiyni keltirgan edi. Payg'ambarimiz ham namozlarini davom ettirar, ham Jabroil amin o'qiyotgan Qur'on oyatlarini eshitar edilar. Goho yuzingiz samoda kezganini ko'ramiz. Bas albatta biz sizni o'zingiz rozi bo'lgan qiblaga buramiz. Yuzingizni Masjidil Harom, Makka tomonga buring. Ey mu'minlar, sizlar ham qayerda bo'lsalaringiz, yuzlaringizni uning tarafiga buringiz. Kitob berilgan zotlar albatta buning Parvardigorlari tomonidan kelgan haq hukm ekanini biladilar. Alloh ular qilayotgan amallardan g'ofil emasdir. Baqara surasi 114-oyat. Vahiy holati o'tgach, Sayyidul Avvalin val Oxirin janobimiz vaqtni o'tkazmasdan turgan joylarida burila boshladilar. Qalblarida aniq Ka'ba tomonga yo'nalganlik ilhomi kelgach to'xtadilar. Namozlarini buzmadilar. Jamoat hech kutilmaganda Rasulullohning turgan joylarida yuzlarini ular tomonga burib namoz davom ettirayotganlarini ko'rib, buning ilohiy bir amr ekanini payqashdi. Darhol ular ham saflarini buzmay Rasululloh alayhissalomning orqalaridan joy olishdi. Endi bir necha soniya oldingi qibla orqada qolgan edi. İlk ikki rakat Baytul Maqdisga qarab o'qilgan bo'lsa, oxirgi ikki rakat Ka'bai Muazzamaga qarab o'qildi. Namoz tugashi bilan Rasululloh alayhissalom yuzlariga mamnunlik balqib chiqdi. Ko'pdan beri ulug' mavlodan so'ralgan narsa hosil bo'lgan, istaklari bajo keltirilgan edi. Ashoblarning nega bu tomonga o'girildik yo Nabiyulloh deyishlariga hojat qolmadi.
Chunki bir oz avval Jabroil amin qalblariga jo qilgan vahiy ularga dona dona qilib o'qib berildi. Bir necha yil musulmonlarning qiblasi bo'lib turgan Baytul Maqdis bu vahiy bilan endi bir xotiraga aylanib, yuzlar bilan birga ko'ngillar ham Masjidul Haram tomonga o'girildi. Masjidul Haramga qarab ilk namoz o'qilgan bu masjid keyinchalik Masjid-i Qiblatayn, ya'ni ikki qiblali masjid nomi bilan mashhur bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ilk yumushni o'z masjidlaridagi mehrobni o'rnini o'zgartirishdan boshladilar. Asr vaqti masjidga kelganlar, bu yerdagilar boshqa bir tarafga qarab namoz o'qishga hozirlanishayotganini ko'rishdi. Biron yangilik bormi yo ters ko'rinyaptimi, ajrata olishmadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eng oldinda turib imomlikka o'tishga tayyorlanar edilar. Namozdan keyin ahli bir-biridan nimaga, nega deb so'rovchilarga Rasul akram sallallohu alayhi vasallam peshin payt Qubo masjidida bomdod namozini o'qiyotganlar bir ovozni eshitishdi. Ovoz egasi Janobi Rasululloh alayhissalomning Ka'baga qarab namoz o'qiyotganlarini, shuning uchun endi hamma Ka'baga o'girilishi lozim ekanini aytardi. Namozni buzmasdan saf holida o'girilishdi va shu holda tugallashdi. Ehtimol bu xabarni keltirgan odam kecha Madinaga borib, u yerdan kechqurun Quboga qaytgan va bomdod namoziga masjidga chiqqan bir kishidir. Bu yerdagilar ham ko'pdan beri Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qiblaning Ka'ba tarafga yo'nalishini orzu etib, Mavloyi Zuljalolga duo qilib yurganlarini bilishardi va ertami kechmi ro'yobga chiqishiga ishonishardi. O'sha orzu ro'yobga chiqdi. Bir insonning xabari bilan namozda qiblani o'zgartirib Ka'baga o'girilishlarining sababi shu edi. Qiblaning o'zgartirilishi yahudiylarga og'ir bir zarba bo'ldi. Chunki bu burilish Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janoblarimizning haqiqatan ham payg'ambar ekanliklarini ularga yana bir bor isbot qildi. Oxirgi payg'ambar haqida Tavrotda berilgan ma'lumotlar ichida ul zotning qiblasi o'zgartirilishi va u Makkadagi Ka'baga qarab yo'nalishi aniq aytilgan edi. Va o'z so'zida turuvchi Alloh buni ro'yobga chiqarib, kimlarni quvontirdi, kimlarni zabun etdi. O'zaro uyushtirilgan yig'inda shu masalani ham tilga olishdi. Endi nima qilishlari, qanday yo'l tutishlari haqida tortishishdi. Din peshvolari ham inkori mumkin bo'lmagan bir haqiqat ro'parasida turishganini bilishardi. Eng to'g'ri yo'l katta ota-bobolari tarafidan Hazrati Musa alayhissalomga berilgan ahdga ergashib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga iymon keltirish edi. Ammo ne ko'rgulikki, ichlarini yondirib kuydirayotgan hasad va boshqa millatdan chiqqan payg'ambarga bo'ysunishga rozi emasliklari ularga to'sqinlik qilar. Iymon keltirish u yoqda tursin, iymon keltirganlarni iymonlaridan qaytarish choralarini izlashar edi. Og'izlarini pichoq ham ocholmasdi. Basharalaridan qalblaridagi istirob alam chidab bo'lmas holga kelganini aniq ko'rish mumkin. Nihoyat jimlikni Ibn Suriya buzdi. Nima qilamiz do'stlar? Bu ishlik jimlik bilan hal bo'lmaydi, dedi u. Siqilganidan yorilar holga kelgan boshqa bittasi javob berdi. Mayli, jim turmadik deylik, ammo bu ishni hal eta olishimizga ishonasanmi? Bu luqmaning ma'nosi, masalan, men ishonmayman demak edi. Nima demoqchisan, ey Huvay? Shuni demoqchimanki, biz
jim tursak turmasak yurish amri berilgan bu karvon yuraveradi. Jim turmaganda nima qila olardik yoki hozirgacha jim turmay nimaning oldini ola bildik? Menga shunday tuyulyaptiki, bu da'vo oxirgacha muvaffaqiyat bilan davom etadi va biz davom etishini bilib turganimiz bu da'voning qurbonlari bo'lib ketamiz. Xo'sh, dedi Ka'b ibn Ashraf. Shunday, qo'l oyog'imizni bog'lab o'tiraveramizmi yoxud Avs va Hasraj mahallalari orasida aylanib payg'ambarimizning Yasiribga ko'chganidan keyin qiblasini payg'ambar Ibrohimning qiblasiga burilishini biz bilardik. Mana haq payg'ambar ekanining bir alomati budir deymizmi? Bunday demoqchi emasman. Ammo o'rtada bir haqiqat bor va biz bu haqiqatni bila turib inkor etish bilan o'zimizni olovga tashlayapmiz. Oldindanoq bu da'voni qozonishini bilardik va unga qarshi chiqqanlar parishon bo'lib qolishlarini ham. Endi yana xuddi shu narsalarni bilib mag'lub bo'lishimizni anglab turib unga qarshi chiqyapmiz. Bu biz uchun ayanchli oqibat. Bas, behuda so'zlar bilan o'tkazadigan vaqtimiz yo'q, dedi Ibn Surayya o'rnidan keskin turib. Biron narsa qilish kerak, o'ylang, o'ylang. Kelishilgan qarorni tom tatbiq etish niyati bilan yig'in oxiriga yetdi. Hech qancha vaqt o'tmay musulmonlar orasiga tarqab ketishdi. Ustakorlik bilan samimiy fikrlarini bildira boshlashdi. Natijada ba'zilar orasida qibla o'zgarmasdan oldin o'lgan birodarlarimizning holi nima bo'ladi endi degan savollar tug'ilib qoldi. Boshqa tarafda yana bir yahudiy mu'minlarning g'ashiga tegib, endi ancha gangib qoldilaring, qayerga burilishni ham bilmaysizlar. Ko'raylikcha ertaga qiblalaringiz qayoqqa bo'larkin, der edi. Xo'sh, kechagi qiblaning nimasini yoqtirmay qoldilaring? Uning Ka'badan farqi nima? Modomiki Ka'ba tarafga o'girilar ekansizlar, shu paytgacha nega jim turib turgandilaring, derdi boshqasi. Duch kelgan mu'minga shunga o'xshash savollar berilar edi. Ka'b ibn Ashraf boshliq bir guruh yahudiylar sallallohu alayhi vasallamni ziyorat etgani keldi. Assalomu alayka yo Muhammad, deyishdi ko'rishayotib. Hazrati Oyisha birdan sergak tortdilar va la'natlar ham musibatlar ham sizlarning ustingizga yog'ilsin. Boshingizdan balo arimasin, deb qarg'ib berdilar. O'zingni bos, Oyisha. Alloh taolo har ishda yumshoq muomalada bo'la olganini sevadi. Lekin Rasululloh nima deganlarini eshitdingizmi? Ular sizga assalomu alayka demadi. Assalomu alayka dedi axir. Bilaman, men ham shuning uchun ularga va alaykum o'zingizga ham shunday bo'lsin deyapman-ku. Ularning menga duo ibodatlari hech o'tmaydi, ammo mening duolarim ularning boshiga kelgay. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga nega va alaykum salom demay va alaykum deb qo'ya qolganlari yaqqol anglashilib, ular talvasaga tushib qolishdi. Bechora yahudiylar har kelishlarida assalomu alayka yo Muhammad deyishar va har dafa ayricha bir zavq olib miyiqlarida kulishar edi. Demak, ul zot ularning barcha beodobliklarini bilib turar ekanlarda. Nima bo'lganda ham bo'lar ish bo'ldi. Kelish sabablarini anglatishdi. Agar eski qiblanga qaytsang, biz ham sening diningni qabul etishimiz mumkin bo'lardi, deyishdi ular. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimiz yahudiylarning iymonga kelishlarini juda orzu etardilar. Buni yahudiylar ham yaxshi bilishardi. Shu yo'l bilan xo'p bo'pti dedirmoqchi bo'lishdi. Avval rozi qildirib, keyinroq odamlarning xohishiga qarab o'zgarib
o'zgarib tuslanib turadigan bir din bilan bizning nima aloqamiz bor deb yuz o'girib ketishmoqchi edi. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qisqa va lo'nda qilib ular kutmagan javobni berdilar. Men faqat Allohning amrini yetkazadigan bir payg'ambarman, xolos. Bu deganlari ilgari Baytul Maqdisga Robbimning amri bilan o'girilgan edim, endi ham Masjidul Haramga yana Robbimning amri bilan o'girildim. U qaysi tarafga buyursa, o'sha tarafga burilaman. Sizning xohishingiz bilan emas deganlari edi. Fitnakor tashviqot ta'sirini o'tkazib, bir necha kishi Rasululloh alayhissalom huzurlariga savol bilan keldi. Qiblaning o'zgarishidan oldin vafot etgan qardoshlarimizning holi nima kechadi, deyishdi ular. Bu savolni ba'zi sof dil mu'minlarning zehnlariga joylashtirish uchun chiqqan yahudiylar Hazrati Umar kabi zotlarga duch kelsalar-ku, darhol ovozlari o'chib qolar deya. Biz hozirgacha Baytul Maqdisga o'z istagimiz bilan yo'nalibmizmi degan javob olishlari tayin edida. Biroq yahudiylar kimning yonida qanday tashviqot qilishni bilishardi. Ammo Alloh har narsani ko'ruvchi va biluvchi zot edi. Bu masalaga ham o'zi vahiy yuborib oydinlik kiritdi. Jabroil keltirgan oyatlar xuddi shu haqda edi. Odamlardan aqlsizlari ular musulmonlarni ilgari qaragan qiblalaridan qanday narsa yuz o'girtirdi deydilar. Ayting, mashriq ham, mag'rib ham Allohnikidir. U o'zi xohlagan kishilarini haq yo'lga hidoyat qiladi. Baqara surasi 142-oyat. Keyinroq qiblaning o'zgartirilishidan hikmat nima ekani anglatildi. Siz ilgari qaragan qiblani biz faqatgina kim payg'ambarga ergashib, kim orqasiga qaytib ketishini bilish uchun qilganmiz xolos. Shubhasiz bu og'ir ish, magar Alloh hidoyat qilgan zotlargagina og'ir emasdir. Alloh iymonlaringizni, ya'ni iymon bilan o'qigan namozlaringizni zoya qilguvchi emas. Albatta, Alloh odamlarga mehribon va rahimlidir. Baqara surasi 143-oyat. Buning ketidan esa yahudiylarning beburd va munofiq ekanliklari, ularga ishonmaslik eslatildi. Kitob berilgan zotlar albatta buning Parvardigorlari tomonidan kelgan haq hukm ekanini biladilar. Alloh ular qilayotgan amallaridan g'ofil emasdir. Baqara surasi 144-oyat. Nihoyat ularning qanchalik o'jar va o'zi bilarmon ekanliklari ochiq ravshan ta'riflab berildi. Qasamki, agar siz kitob berilgan kimsalarga bor mo'jizalarni keltirsangiz ham, ular qiblangizga boqmaydilar. Siz ham ularning qiblasiga boquvchi emassiz. Ular yahudiylar va nasroniylarning birovlarining qiblasiga boquvchi emas. Agar farazan sizga kelgan bilim vahiydan keyin ham ularning havoyi nafslariga ergashsangiz, u holda shubhasiz zolimlardan bo'lib qolasiz. Baqara surasi 145-oyat. Bu oyatlarning so'ngida ulug' mavlo mu'minlarga xitoban ana yana shunday marhamat qildi. Biz kitob ato etgan kimsalar, yahudiy va nasroniylar uni Muhammad payg'ambarni o'z farzandlarini tanigan kabi tanidilar. Ya'ni o'zlarining ilohiy kitoblarida u haqda o'qiganlar va albatta ulardan bir guruhi bilganlari holda haqiqatni berkitadilar. Baqara surasi 146-oyat. Mana shu oyatlar tushgan kezlarda Hazrat Umar Abdulloh ibn Salomni qidirib topdi va rostini ayt, haqiqatni bilasizlarmi deb so'radi. Ey Umar, men o'g'limning haqiqatan ham menga oid ekanidan shubhalanishim mumkin. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqida hech shubhalana olmayman, dedi u. Chunki
Kitoblarimizda berilgan ma'lumotlar to'lig'icha u zotda mujassamdir. Bugun Rasululloh alayhissalomni inkor etayotganlar johilliklaridan yoki u zotning payg'ambar ekanligiga qaror berolmaganlaridan ham emas. Yahudiy bo'lmagan bir inson payg'ambar etib tayinlanganini hazm qila olmaganlaridan shunday qilmoqdalar. Yoqsa biz u zotning bu yerga hijratidan keyin qiblaning Ibrohim alayhissalom qiblasiga chevrilishini o'z ismimizdek bilamiz. Kuchli jaladan keyin ko'chalarda to'planib qolgan axlat xas cho'plarni suv qanday oqizib sidirib tashlasa, nozil bo'lgan oyatlar ham yahudiylarning fitnalaridan yuzaga kelgan huzursizliklarni ana shunday uloqtirib tashladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham barcha mu'minlar ham bu holdan mamnun bo'lishdi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam esa endi samoga hamd va shukr tuyg'ulari bilan to'lib boqar, har namozda buyuk bobolari qurgan va parvardigorlari buyurgan muqaddas qiblaga yuzlanar ekanlar, o'zgacha bir huzur tuyar edilar. Kunlardan birida zargar yahudiy bilan unga taqinchoq yasattirishga kelgan cho'ri o'rtasida kelishmovchilik chiqdi. Yaqin orada hech kim yo'q edi. Endi fursat keldi deya yahudiy qo'liga ilingan og'ir bir tosh bilan cho'rining boshiga tushirdi. Do'konini yopib, juftakni rostlayotganida ayolning so'nggi nafasini chiqarganiga amin edi. Sal vaqtdan keyin u yerdan o'tib ketayotgan musulmonlar quloqlariga ingrash ovozi chalinib chopib kelishdi. Bechora ayolni zambilga solib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga olib borishdi. Rasul akram sayyidimiz atay musulmonlarning nomini atab undan so'ray boshladilar. Seni falonchi shu holga soldimi? Ayol gapira oladigan vaziyatda emasdi. Ko'z ishorati bilan yo'q dedi. Falon kishimi seni o'ldirmoqchi bo'lgan dedilar. Yana yo'q dedi u bosh chayqab. Falon yahudiymi dedilar. Axiri zargarning nomini atab. Ha dedi ayol zo'rg'a bosh silkib. Odamlar mo'jizadan hayratda qoldilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janoblari qalblariga ilhom yo'li bilan bildirilgan jinoyatchini o'z nomi bilan atagan edilar. Ammo u zot bu masalada ilhom ila bildirilgan narsaga tayanib emas, guvohlarga ishonib ish ko'rishni lozim topdilar. Buning uchun cho'ri gapirishi yoki meni falonchi o'ldirmoqchi bo'ldi deb iqror bo'lishi kerak edi. Holbuki cho'ri gapira oladigan holatda emas, so'nggi nafasini olayotgan edi. Payg'ambarimiz shu boisdan unga ikki marta seni falonchi o'ldirmoqchi bo'ldimi deb birovlarning nomini atay so'ragan va uning yo'q javobini olgan edilar. Bu esa yonlaridagi insonlarga cho'rining nima deyayotganini biladigan darajada aqli joyidaligini ko'rsatish uchun edi. Uchinchi gal esa tasodifan emas, ilhom yo'li bilan bildirilgan ismni aytdilar va ha javobini oldilar. Yonlaridagi odamlarga bu cho'rining qotili falon yahudiy ekani menga ilhom yo'li bilan bildirildi desalar, ular shubhalanmasliklari ham mumkin edi. Ammo musulmon bo'lmaganlarchi, ular yana fitna chiqarmaydi deb kim ayta oladi? Shuning uchun ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eng maqbul yo'lni guvohlarga tayanib ish ko'rishni ma'qul ko'rdilar. Islom shariatida eng to'g'ri yo'l shu edi. Cho'rini nariga dunyoga jo'natganiga va buni hech kim ko'rmaganiga amin bo'lgan yahudiy ma'lum vaqtdan keyin yana do'koniga qaytdi. Bu masala endi hech ochilmaydi, bosti-bosti bo'lib ketadi deb o'ylardi u. O'zi ahmoq emaski, birovga men falon cho'rini o'ldirdim deb gullab qo'ysa. Bittagina ehtimol bor, u ham bo'lsa toshning tilga kirishi.
Falon Yahudi meni bu çörenin başına çürüp onu öldürdü deyiş gerek. Hiç kaçan bunday bölmesliğine göre yapıklık kazan yapıklık içe kalgan idi. Ama içide ne kadar hatır cemlik yok idi. Taş paçakla behuş aholga kelgen u yüz göz öngide keler bazen gözlerinin içige sıkılıp kırmakçı da böler idi. Şunda katil başını egniga sıkıp çörenin suratıdan uzak bo'lishga urinardi. Ora sıra silkinib qo'yadi. Gözlerini uqalaydı. Qarshisida qo'rqinchli hiç narsa yo'qligini ko'radi. Ammo lekin sal o'tmay horg'in gözlerden istifoda etgan hayol takror qarshisidan joy oladi. Nihoyat o'zini qo'lga olib endi ishga kirishgan ham edi. Qarşısında tikilib turgan musulmonlarning ko'z qarashlaridan esankiradi. Nima istaysanlar? Seni Rasululloh so'rayaptilar, deyishdi ular. G'alati-ku, nima qilarmish meni? Oldin boraylik, o'sha yerda ma'lum bo'ladi. Hozir vaqtim yo'q, ishdan qutulay, dedi atay. Hozir bormasang bo'lmaydi. U istar istamas, hatto isyonkor bir holda o'rnidan turdi. Tıxırlık kılsa oldularga solup haydab ketişleri ham tayin. Bir özü ularga bas kel olmaz edi. Mening Muhammad bilan biron münasebatim yok ki savda sotiq kılgan emasman, dedi u. Bir çörü masalası da çakır yaptılar. Yahudinin tili tanglayga yapışıp oyoqları kaltıradı. Nima bo'pti unga? Qanaqa çörü? Dedi hayajondan tili zo'rg'a aylanib. Borsang bilasan. Yahudiyning a'zoi badanida titroq turdi. Hech kim ko'rmagan edi. Tosh ham gapirmagandir. Ammo Muhammad qaydan bilibdi ekan, deb pichirladi u. Uchinchi ehtimol uning xayoliga ham kelmasdi. O'sha paytda oqibatini o'ylamagani uchun o'ziga la'natlar o'qidi. Qochib qutulsammikan, yo yolvorib jonini qutqarsa bo'larmikan? U bora borguncha har xil turli bahonalar izlab bordi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlarida unga jonsiz bir jasad ko'rsatildi. Nega o'ldirgani so'raldi. Yahudi jasadni ko'rgan zahoti tanidi, lekin hech taraddudsiz men o'ldirmadim. Tanımayman onu, deyip durup oldu. Bunu aytışka aytdı ki, ama rangi ku uçup o qarıp ketganini yaşır olmadı. Unga çörüden qanday cevap olingani aytıldı. Nihoyat oldida yagona yol qolganini anglab jinoyatini e'tirof etdi. Aynı jazo unga ham hukm etildi. U yerdan hukm ijro etiladigan joyga olib ketishar ekan, oxirgi marta çöreğe nefret nazarı bilan boqdi. Keyin pushaymonligi qo'rquv bilan qorishib ketdi. Rangi qum o'chgan bir ahvolda butun vücudu titrab, qaltirab, oyoqlarini zo'rg'a sudira borarkan mayitdan farqi qolmagan edi. Oxirgi so'z berildi. U çöreni eslab, "Koshki seni hiç tanımasaydım," deya oldi. Abu Ofak asli Yahudi edi. 120 yoshga yetgan, beli bukilib zo'rg'a yurardi. Qaragan sayin kuchi tiliga ko'chib, ezmi bo'lib qoldi. Bo'lar bo'lmas ishlarga aralashaveradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinani sharaflantirganlaridan beri o'ziga yangi bir ermak topdi. Hamma yerda musulmonlarga, ayniqsa payg'ambarimizga til tekizmasa turolmaydigan bo'lib qoldi. Madinaning tub aholisi bo'lgan Avs va Hazraj qabilalari kechagina oralariga kelib qo'shilgan bir odamning atrofida parvonadek aylanib, har so'zini bir amirdek qabul etayotganlarini Abu Ofak masxaralab kular edi. Bu holat musulmonlarga og'ir botar, qo'lidan hech ish kelmaydigan vasiqasi choldan qutulishni hech bo'lmasa ovozini o'chirishni istashar edi. Ko'pdan beri Hazrati Usmon roziyallohu anhu ning tabi xira edi. Xotini Ruqayyaning kasali
kundan kunga og'irlashib, so'lib borardi. Bu holat Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ham anchagina mahzun etdi. Necha yillar davomida u ko'rmagan jafo qolmagan, Madinaga ko'chib 2 kungina tinch osuda hayot kechirgan suyukli qizlarini tuzalmas bir kasallikning changalida ko'rgan edilar. Allohning taqdirida nima yozilgan bo'lsa, o'sha bo'lishi aniq. Suyukli qizlarini ko'rgani har kelganlarida oldidan qayg'uga botib chiqar edilar. Sha'bon oyi tugar ekan, mu'minlarga saodat eltuvchi yana bir ibodatga chorlab yangi amr keldi. Ey mu'minlar, sizlarga roza sizlardan oldingilarga farz qilingani kabi farz qilindi. Uni ado etsalaringiz taqvodor bo'lasizlar. Baqara surasi 183-oyat. Keyingi oyatlarda bu ro'zaning Ramazon oyida tutilishi, kasal yoki musofir bo'lganlarningina boshqa kunlarda tutib berishlari anglatildi. O'sha kecha hamma bundan buyon har yili bir oy muddat bilan Ramazon oyi ro'zasi farz qilinganini xabarini uylariga olib qaytdi. Nihoyat Sha'bon oyining oxirgi kuni keldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'rinlaridan turdilar. Masjidning Ey insonlar, ulug' va muborak bir oyning soyasi ustingizga tushib turibdi. Bu oyning ichida 1000 oydan ham xayrli bir kecha bordir. Shunday oyki, Alloh taolo uning kunduzlarini roza bilan o'tkazib, kechalarini ibodat bilan ziynatlashingizni munosib ko'rgandir. Bu oyda o'ziga farz bo'lmagan biron xayrli ishni qilib, Allohga yaqinlik qilishga uringan kishi boshqa oylarda farzni ado etgan kabidir. Bu oyda bir farzni bajargan esa boshqa oylarda 70 farzni qilgan kabidir. Bu oy sabr oyidir. Sabrning savobi va natijasi jannatdir. Bu oy ko'maklashuv oyidir. Mu'minning rizqi orttiriladigan oydir. Kim bu oyda bir ro'zadorni mehmon qilib, izzat ikrom qilsa, bu yaxshiligi unga gunohlari uchun mag'firat, jahannamdan qutulish bo'ladi. Uning ajr va mukofotidan qaytarilmaslik sharti bilan narigisiga ham ayni savob yetadi. Shu yerda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zlari kesildi. Ey Allohning payg'ambari, bitta ro'zadorni iftor qildiradigan ovqatni hammamiz ham topa olmaymiz-ku, deyishdi ba'zilar. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat qildilar. Alloh taolo bu savobni bittagina xurmo yoki bir qultum suv bilan yoxud bir piyola sut bilan ro'zasini ochtirganga ham bergay, deb javob berib, yana so'zlarida davom etdilar. Xizmatkorining yukini yengillatgan kishini Alloh taolo kechiradi va jahannamdan ozod qiladi. Bu oyda 4 narsani mahkam ta'qib eting. Bu 4tadan 2 bilan Robbingizni rozi qilasiz. 2 esa juda muhtojsiz. Robbingizni rozi qiladiganingiz 2 xusus kalima-i shahodatga yopishib, uni ko'p-ko'p takrorlash va Alloh taolodan mag'firatini so'rashdir. Juda muhtoj bo'lganingiz 2 narsa esa Alloh taolodan jannatni istash, do'zax azobidan Allohning panohiga sig'inish. Kim bir ro'zadorga suv bersa, Alloh taolo ham unga o'z hovuzidan suv ichiradiki, uni ichgach jannatga kirgunga qadar hech chanqamaysiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Sayyidimiz so'zlarini bitirgach, ko'ngillar bir kun keyingi ro'zani va ro'za oyi bo'lgan Ramazonni orziqib kutadigan holatga keldi. Ro'za arablar bilmaydigan narsa emasdi.
İslam dini kelmesinden avval ham roza tutadiganlar bo'lardi. Faqat payg'ambarimiz tabliğ etgan Ramazon rozasini hech qachon unday rozalar bilan taqqoslab bo'lmasdi. Parvardigoriga ko'ngil berganlar uchun bu oyda tutiladigan roza tengi yo'q bir ibodatga aylandi. O'sha yili Ramazonning ilk kuni yoz oyining oxirgi chorshanbasiga to'g'ri kelgan. Bomdod namoziga chiqqanlarning barchasi rozaga niyatlangan edi. Sayyidi koinot hazratlarining yuzlari barq urib turardi. Har doimgidan xursand ekanlariga shubha yo'q. Fayzini, barokatini kechagi suhbatdan anglatganlari ushbu muborak oyga yetishish va bir oy muddat bilan robbilariga ibodat nizomi ichiga kirish ul zotni albatta xursand etib saodatmand qiladi-da. Buning ustiga tunda Jabroil Amin yana yangi xushxabar keltirdi. Bundan buyon Ramazon oylarida Qur'on Karimning o'sha kunigacha nozil bo'lgan qismini birgalikda o'qib yana bir bor xatm qiladigan bo'ldilar. Vahiy farishtasi Jabroil o'qiydi. Sarvari anbiyo jim tinglab o'tirishlari kerak. Lekin bu tinglash quloq bilan emas, qalb bilan, ruh bilan, ko'ngil bilan bo'ladi. Mohiyatini Allohdan va Rasulidan boshqa hech kim bilmaydigan bir tilovat va tinglash bilan tunlar bezalar edi. O'qilgan har oyatda payg'ambarimizning ayrim bir xotiralari bo'lardi. Har bir oyatning qayerda, qachon, qaysi sabab bilan nozil qilinganini yaxshi biladigan ham ul zot edilar. Jabroil Amin tinglar ekanlar ba'zan Xiro tog'ining qiyaliklari orasida berilgan o'qi amrini eslar, ba'zan uylarida vahiyning ta'siridan qutulish uchun yotoqqa kirganlarida nozil bo'lgan ey liboslariga burkanib olgan zot, turingda insonlarni oxirat azobidan ogohlantiring. Muddassir surasi 1-2 oyatlar. Shu oyatlar bilan titrar ba'zan Safo tepaligida insonlarga ilk bor da'vat qilgan kunlarining xotiralari bilan yashar edilar. Roza tutayotganlar og'ir shartlar ostida kun bo'yi davom etadigan bir ibodatni ado etish sevinchini Allohning ne'matlariga erishish sevinchi bilan qovushtirdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janoblari ozgina suv bilan ro'zalarini ochib, bir ikkita xurmo yedilar. Tashnalik ketdi, tomirlar xollandi. İnşallah mükafatımız tasbit etildi. Allah'ım, senin razılığın üçün röze tuttum. Senin rızkın bilen rözemini açtım dediler. Keyin cemaatinin aldığı ötüp, şam namazını okudular. Yazdın ahirgi günleri emas mı? Hava ısık ve çarçatadigan edi. Dalası da işledigenler var. Ularının bardoş berişi yana ham qiyinroq. Shu bilan birga chekilgan har bir mashaqqatga yarasha qiymati ham borligiga hech shubha yo'q edi. Arablarda oqshom roza ochilganidan keyin uxlagunga qadar bo'lgan vaqt iftor vaqti hisoblanar, uxlab qolgan kishi qayta roza tutgan bo'lar va rozadorga harom qilingan barcha narsalar o'sha ondan e'tiboran unga ham taalluqli bo'lib qolar edi. Qays ibn Sirma oqshom bo'lgach dalasidan horib charchab uyiga qaytdi. Xotiniga yeydigan biron narsang bormi deb so'radi. Uyda yeydigan hech narsa yo'q. Qo'shnilardan biron narsa so'rachi deb ayol chiqib ketdi. Biroq ayol qaytib kelmasidan qattiq uyqu bosib uxlab qoldi. Qo'shnilardan bir miqdor yemak ko'tarib kelgan ayol uni uyqu holida ko'rib achinib ketdi. Voy sho'rim, endi tamom dedi pichirlab. Chunki bo'lar ish bo'lgan edi. Endi uyg'onsa ham yeya olmas edi. Shunday qilib, Qays
ertangi kunning ro'zasini darmonsiz vujud va och qorin bilan boshladi. Hazrati Umar o'sha tong Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga keldi. Boshimga bir ish tushdi deb kecha uxlagandan keyin xotini bilan aloqa qilib qo'yganini aytdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimiz bu mavzuda hech narsa demadilar. Ehtimol vahiy kelishini kutayotgandirlar. Yoxud ulug' mavlo masalasi masalani Qur'on oyat bilan hal etajak rasuliga javob berishiga izin bermadimi? Qaysini ham o'sha kuni borgan sari kuchayib borayotgan qattiq holsizlik ushladi. Nihoyat oqshom tushib ro'zasini ochishga imkon topa olmay hushidan ketdi. Uning ahvoli ham Rasulullohga bildirildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yuzlaridan vahiy alomatlari ko'rinib, ma'lum vaqt o'tgach Sayyidimiz Alloh taoloning ushbu amrini o'qib eshittirdilar. Sizlarga roza kechasida xotinlaringizga qo'shilish halol qilindi. Ular sizlarning libosingiz, sizlar ularning libosisiz. Ya'ni er-xotin bir-biriga kishi libosga muhtoj bo'lgan kabi muhtojdirlar. Alloh sizlarning o'zlaringizga xiyonat qilayotganlaringni bilib, tavbalaringni qabul qildi va sizlarni af etdi. Endi ular bilan roza kechalarida ham bemalol qovushishingiz va Alloh sizlar uchun yozgan narsani, farzandni talab qilingiz. Va to tongda oq ip qora ipdan ajraladigan paytgacha yeb ichaveringlar. So'ngra kechgacha ro'zani benuqson qilib tutinglar. Masjidlarda e'tikofda bo'lgan chog'ingizda kechalari ham ular xotinlaringiz bilan qo'shilmang. Bular qornida mazkur bo'lgan hukmlar yuqorida mazkur bo'lgan hukmlar Allohning chegaralaridir. Bas ularga yaqinlashmangiz. Odamlar harom qilgan ishlardan saqlanishlari uchun Alloh o'z oyatlarini mana shunday ochiq ravshan bayon qiladi. Baqara surasi 187-oyat. Bu oyatlar tabliğ etilganidan keyin kelgan yengillik ashab-ı kiramning yuzlarida mamnunlik alomati olarak ifoda topdi. Keyinroq Nabiylar sarvari sallallohu alayhi vasallam ashabni kechasi turib ovqatlanishga tashviq ettilar. Saharlik qiling, chunki saharlikda baraka bor. Kunduz tutadigan ro'zaga saharda ovqatlanib quvvat to'plang. Kecha ibodatiga bardosh bera olish uchun qaylula uyqusidan foydalaning dedilar. O'sha oqshom mu'minlar uylariga sevinch ila qaytishdi. Ular bundan buyon saharlikda foydalanib kunlik ibodatga to'q qorin bilan borishar edi. Roza amrini bildirish uchun kelgan oyatdagi Alloh sizlarga yengillikni istaydi, sizlarga og'ir bo'lishini istamaydi. Baqara surasi 185-oyat. Buyrug'ini ana shunday imkonlar ochdi. Kechalari saharlikka turganlar behuda o'tkaziladigan kun emasligini bilib, roza ibodatiga kirishar, Alloh roziligiga erishish orzusi bilan kalimai tavhid o'qishar, Qur'on o'qishar, mag'firat so'rab duo qilishar edi. Payg'ambarimiz alayhissalom anglatgan baraka va ana shu tomondan tajalli etardi. Biroq bu nima? Bilolning tanish ovozi ila yuksalgan azon saharlik qilayotgan odamlarga yeb ichishni to'xtatishlari lozimligini bildirayotgandek edi. Uylaridan chiqqan kishilar sharq tarafga qarab ufqda biron bir yorishganlik alomatini ko'ra olmadi. Hali tong otmagan edi. Bu holatga ko'ra hali yeb ichish vaqti tugamagan edi. Bunda bir xayr bo'lsa kerak deyishdi azon aytilishidan bir hikmat izlab. Chunki yanglishib Allohning chegaralarini poymol qilib qo'yilsa nima bo'ladi?
Kechagina tushgan oyatda bekorga bular Allohning chegaralaridir. Bas ularga yaqinlashmangiz deyilmagandir. Lekin oradan sal fursat o'tib yana azon ovozi yangradi. Bu gal Amr ibn Ummu Maktum azon aytar edi. Bu paytda kunchiqar tarafda g'ira-shira yorishilgan alomatni ko'rishdi. Bu azondan so'ng bomdod namozi uchun Rasululloh alayhissalomni kuta boshlashdi. Oradan biroz vaqt o'tib, Sarvari olam chiqdilar, birga namoz o'qishdi. So'ng janobimiz ashoblariga qarab, sizni Bilolning azoni chalg'itib, saharlik qilishdan to'xtatib qo'ymasin. U ibodat uchun turadiganlarga tongning yaqin ekanini bildirish va uxlab yotganlarga uyg'otish uchun aytildi. Yana sizni ufqda tikka ko'ringan yorug'lik ham chalg'itmasin. Ufqqa yassi bo'lgan tong yorishishini kutinglar. Amr ibn Maktum o'qiydigan azongacha yeb ichaveringlar deb marhamat qildilar. Shunday qilib masala ravshanlashdi. Keyingi kechalarda Bilolning azonini eshitganlar Alloh sendan rozi bo'lsin ey Bilol deb tashakkur bildiradigan Amr aytadigan azonga qadar bemalol yeb ichadigan bo'lishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir xabar yetdiki, uni aniqlash maqsadida ikki kishini vazifalantirdilar. Jimgina Madinani tark etib Shom yo'liga chiqishini, Makkadan Shomga ketgan karvonning qaytishini haqida ma'lumot olishni va vaqt o'tkazmasdan qaytib kelishni tayinladilar. Zimmalariga vazifa yuklangan bas bilan oddiy bir kun erta tongda hech kimga bildirmasdan Madinadan chiqib ketishdi. Ramazon oyining ilk kunlaridan birida Rasululloh alayhissalom bunday bir savol bilan qarshilashdi. Nima deysiz yo Rasululloh? Farz namozlarini o'qisam, Ramazon ro'zasini tutsam, Alloh harom qilgan narsalarni harom bilib ularga tegmasam, halol qilganini halol bilib ulardan foydalansam va bularga hech narsani qo'shimcha qilmasam, jannatga kira olamanmi? Payg'ambarimiz janoblari birgina so'zdan iborat bo'ldi. Ha. Vallohi, men bularga biron narsani qo'shimcha qilmayman. Abu Sufyon Shom tarafidan kutganidan ham ko'proq foyda topgan holda qaytar edi. Bu foydaning hammasi Muhammad va ashabini qolaversa, butlarning qiymatini bir pulga chiqargan yangi dinni o'rtadan qaytarish uchun sarflashga mo'ljallangan edi. Shunday qilib Lot va Uzzoning obro'yini takror yuksaltirmoqchi bo'lishdi. Bu karvon orqali qo'lga kiritilgan pul bilan Makkada buzilgan eski tartib takror tiklanib, baxtli kunlarni boshlamoqchi edilar. Ketayotganlarida biron mashmasha chiqmadi. Qaytishda ham hech gap bo'lmasligi uchun nihoyat darajada hushyor bo'lish lozim. Shu sababli Abu Sufyon karvondan ayrilmay, unga so'lni nazorat qilar, Madinaga yaqin joyda biron ishkal chiqishidan tashvishlanib, ko'zlari to'rt bo'lib kelar edi. Hijozga yaqinlashgach sayin negadir xavotiri ham ortdi. Shom karvoni Hijoz tuproqlariga kirib borgan haqida xabar yetib kelgan bo'lsa-da, jo'natilgan ikki odamdan hanuz darak yo'q edi. Ayni paytda Jabroil Amin Robbil olamindan shunday xushxabar yetkazdi. Ikki eslatma. O'sha kunlarda hali zakot bilan haj farz qilinmagan edi. Natijadan biriga mutlaqo erishilajak, yo tijorat karvoni qo'lga kiritilajak, yoxud
karvonni qo'riqlash uchun keladigan qo'shin ustidan qat'iy bir zafar qozonilajak edi. Darhol to'planish amr berildi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ashobga qarata bunday dedilar: Qurayshning karvoni, katta karvoni kelay deb qoldi. Qani, darhol yo'lga chiqinglar. Umid qilamizki, Alloh taolo uni sizlarga nasib etgay. Tayyorgarlik uchun ajratilgan muddat nihoyat darajada qisqa bo'lsa-da, so'raladigan narsalar ko'p ekan. Yo Rasululloh, singlim betob, unga men qarashim kerakmi yoki Ulug' Abu Umoma qolishini munosib ko'rasizlarmi? Payg'ambar alayhissalom Abu Umomaga o'girildilar. Sen onangning yonida qol, xizmatini qil dedilar. Bu bilan tog'a jiyan orasidagi kelishmovchilik bartaraf etilib, tog'a Abu Burda safarga chiqish imkoniga ega bo'ldi. Boshqa bir kelishmovchilik ota bilan o'g'il o'rtasida chiqdi. Madinalik Haysama ismli yoshi o'tib qolgan qariya bu yurishda shahidlik martabasiga erishib qolish uchun qulay fursat keldi deb hisobladi. O'g'lim saat uy ishlarini bemalol idora eta oladigan yoshda deb qistab qo'ymadi. Lekin o'g'li hech ko'nmasdi. Otajon, bu ishning oxirida shahidlik bor, jannat bor. Boshqa masala bo'lganida amringizni jonim bilan bajarardim der edi u. Bu ishni Qura bilan hal etishga qaror berildi va Qura o'g'liga chiqib, Haysama bu orzuyini keyinchalik amalga oshirish umidi bilan uyda qoldi. Umum varaqa Nabiy Akram janobimizga xitob qildi. Yo Rasululloh, bu sharafga men ham erishishni istayman. Yaradorlarga qarab yuraman. Alloh taolo balki menga ham shahidlikni nasib etar. Payg'ambarimiz bu ayolga mamnuniyat ila boqdilar. Sen uyingda o'tir, Qur'on o'qi ey Ummu Varaqa. Alloh taolo shunda ham senga shahidlikni nasib etadi. Ummu Varaqa yoshi bir yerga borib qolgan ayol edi. Ayni choqda shu kungacha tushirilgan Qur'on suralarini yod olgan xotinlardan biri edi. Janobimizning tavsiyasiga e'tiroz bildirmadi. Buyrug'ingiz bosh ustiga yo Rasululloh dedi va uyiga qoldi. Usmon ibn Affonning ham ko'zlari jovdirardi go'yo. Men nima qilay yo Rasululloh deya so'rayotganday edi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam uning ham Madinada qolishini lozim ko'rdilar. Sen Madinada qol, Ruqayyaga qarab tur dedilar. Ruqayyaning kasallanib qolgani Hazrati Usmonning bu g'azotga chiqishdan to'sdi. Ruqayya shoshilinch safarga otlangan otasini bu ko'rib turganim balki oxirgi ko'rishimdir degan xayolda va g'oyat qisqa bir vaqt ichida ko'ra oldi xolos. Bu safarda Madinaning yerli xalqi bo'lmish Ansor ham ishtirok etayotgan edi. Ular bu kungacha qilingan va ba'zan payg'ambar alayhissalom ham qatnashgan safarlarning hech biriga ishtirok etishmagan edi. Urush bo'lmaydimi, yo'qmi qat'iy ma'lum bo'lmagani uchun ortiqcha aslaha olishmadi. Buning ustiga madinalik musulmonlardan bir qismi ham qatnashmayapti. Xullas, soni 300 dan sal ortiq bir lashkar Madinadan yo'lga chiqdi. Butun safar davomida quloqlari ding kelayotgan Abu Sufyon Rasululloh janobimiz alayhissalomning Madinadan chiqqanlari xabarini olar olmas G'afor qabilasidan Zamzam ibn Amr ismli bir odamni 20 dinor evaziga yolladi. Oyog'ingni qo'lga olib Makkaga borasan. Karvoningizni Muhammad va uning ashabi qo'lga kiritmasidan burun Badr mavqeiga yetib kelinglar. Aks holda karvondan umidlaringni uzinglar deysan degan topshiriq ila kuzatib qoldi. Keyin ey voh demaslik uchun ko'riladigan boshqa bir tadbir yo'q edi.
Makka'da boshqa xil hodisalar kechardi. Rasululloh alayhissalomning ammalaridan Otika bir tongda akasi Abbosni yoniga chorladi. Yuzida qo'rquv alomatlari zuhur edi. Abbos xavotirlanib, "Senga nima qildi, singiljon? G'amgin ko'rinasan," deb so'radi. "Bir qo'rqinchli tush ko'rdim, ey Abbos," deya javob qildi Otika. "Qanaqa tush ekan?" "Tuyaga mingan bir odam keldi. Abtoqga kelib to'xtadi. Baland ovoz ila, "Ey vafosizlar, shoshiling. 3 kun davomida qilichlarimiz zarbidan o'lim topadiganingiz jangohga yetib keling," deb baqirdi. So'ngra yana takrorladi. "Ey vafosizlar, yetib keling." Yana takrorladi. "Ey vafosizlar, yetib keling. 3 kun davomida o'ladiganingiz jangohga nimaga qarab turibsizlar?" Xaloyiq bu baqiriqqa javoban uning atrofiga to'plandi. Lekin u tuyasini haydab qoldi. Masjidi haramga kirdi. Ka'baning orasiga o'tib to'xtadi. Orqasidan kelgan odamlar atrofini o'rab olgan edi. U yana baland ovozda, "Ey vafosizlar," deya haligi gaplarini yana 3 marta takrorladi. Tuyasini haydadi. Abu Qubays tepaligiga chiqdi. Makkaga ro'baro bo'ldi. Baland ovozda 3 dafa aynı shaklda baqirdi. So'ngra bir qoya parchasini ko'chirib, tepadan pastga dumalatdi. Katta tezlik ila tushgan qoya parchalanib ketdi. Har bir parchasi Makka uylaridan biriga teng kelardi. Otika tushini aytib tugatar ekan Abbos nihoyatda hayajonlangan edi. "Ammo bu tushni hech kimga aytmagin, ey Abbos," deb tayinladi Otika. "Oramizda qolishi lozim. Sen bundan tashvish chekma," dedi Abbos. Birozdan keyin Abbos ijozat so'rab o'rnidan turdi. Yo'lda borarkan boyagi tushning ta'siridan hech qutulolmas, o'ziga kelolmas edi. "Ko'zlarimga nima bo'ldi? Seni bunday ahvolda ko'ryapman, ey Abbos." Boshini ko'tardi. Utba ibn Robiyaning o'g'li Valid ekan. Javob bergunicha bo'lmay, yana qaytarib so'radi. "Boshinga nima tashvish tusha qoldi?" "Yur bunday," deb Abbos uni bir chetga tortdi va hammasini aytib berdi. "Ammo shu gap shu yerda qolsin. Zinhor birov eshitmasin, xo'pmi?" deb so'zini oldi. "Menga ishonaver, ichimga tushdi, hukmga tushdi," dedi Valid. Otika Abbosga qay darajada ishongan bo'lsa, Abbos ham unga shu darajada ishondi. Ammo ertasi kuni buni Abbos Ka'bani tavof qila turib, u yerda to'planganlarning ko'rdi-yu g'alati bo'lib ketdi. Ular bir narsa haqida qizg'in gaplashayotgan edi. Tavofni tugatib, yonlariga bordi. Abu Jahl uni ko'rishi bilanoq irjayib, "Otikaning tushi haqida gaplashayotgan edik," dedi. Abbos talmovsiradi. "Qanaqa tush?" Abu Jahl yana mazah qilganday kuldi. "Qachon paydo bo'la qoldi bu xotin, payg'ambar? Nima demoqchisan sen o'zi?" "Aytmoqchimanki, erkaklaringizning payg'ambarligi yetmagandek, ayollaringiz ham chiqyaptimi endi? Sening otiga bashoratchi bo'lib qoptimi? 3 kun ichida urush mag'lub bo'ladiganimiz joylarimizga chorlayotgan bittasini ko'rgan emish. Xo'p, biz 3 kun kutamiz. Aytgani to'g'ri chiqsa, hay to'g'ri, chiqmasa ko'radiganlaringni ko'rasanlar. Xotinlaringizning yolg'onchi ekanini har tarafga yoyamiz." Abbos bu aytilgan gaplar asossiz ekanini, Otika bunday tush ko'rmaganini aytib tonishdan nariga o'ta olmadi. Ammo o'zi Validga gullab qo'yganidan pushaymon edi. Endi uni qidirib topganidan, so'kkanidan nima foyda? "O'zing singlingning sirini saqlay olmading-ku,
Men sening siringni qanday saqlay deyishi aniq. O'q yoydan chiqqan edi. Nima qilsa ham endi bu gapning yoyilishining oldini ololmaydi. Ayniqsa Abu Jahldek odamning og'ziga qulf solib bo'lmaydi. Abbos ichi pushaymonlik o'tida yonib uyiga qaytdi. Xabar uyiga undan oldin yetib kelibdi. Ayollar Abbosni o'rtaga olib, og'izi bo'shligi uchun har chekkadan qo'yib ketishdi. Abu Jahl, obro'yimizni bir pul qilsin-u, sen og'zingni ocholmay o'tiravergin. Senga ishonish kerak ekan-ku, ey Abbos. Abdulmuttalibning qizlarini haqorat etsalar ham sen indamay turdingmi? Bo'lmasa borib Abu Jahl bilan o'zimiz hisob-kitob qilib qo'yaylik unda. Ular shunday gaplar bilan Abbosni burchakka tiqib qo'yishdi. U ikki o't orasida yonardi. Validni topay desa ayb o'zida, sirni yashira olmadi. Abu Jahlga esa teng kelib bo'lmaydi. Sen Abdulmuttalibning o'g'li ekaningni ko'rsata olmagan bo'lsang, biz uning qizi ekanimizni isbotlaymiz. Bundan keyin u bilan hisob-kitob qilish bizning ishimiz. Oramizdan chetga chiqib turishing mumkin. Abbos chiday olmadi. Sizlar ertaga ko'rasizlar deb otilib chiqib ketdi. Ertasiga o'rnidan turganida ham shu qarori qat'iy edi. Shu ahd bilan uyidan chiqib Masjidi Haramga keldi. Abu Jahlni izladi. Sal oldinroqda ekan. Darhol o'sha tomonga qarab, "Yo Abul Hakam, yo Abul Hakam" deb baqirdi. Abu Jahl unga qaramay, dab turistdan Safo tepaligi tomonga yugurib keta boshladi. Abbos uni oldinga qo'rqqanidan qochyapti deb o'yladi. Biroq e'tibor bersa, yana anchagina kishi o'sha tarafga qarab chopib borayotir, nima bo'pti ekan deya Abbos ularning ketidan birgalashib Safo tepaligiga chopdi. Abu Sufyon 20 dinorga yollab jo'natgan Zamzam kecha kunduz yo'l yurib nihoyat Makka vodiyiga kirib keldi. U 3 kundan beri tuyasini to'xtatmay yugurtirib kelar edi. Tuyadan tushiboq ko'ylagini yirtib parchaladi. Yuragini ters o'girdi. Tuyaning burnini kesdi va yana unga mindida Batni vodiy degan joyga kelib Ayyuhanna solib baqira boshladi. Ey Quraysh qavmi, falokat! Ey Quraysh qavmi, falokat! Abu Sufyon bilan jo'natgan mollaringni yo'lini Muhammad va ashabi to'sishdi. Yordam, yordam! Yugurib kelganlar burnidan qon oqib pishqirayotgan tuyaning ustiga yoqa poychasi vayron sochib to'zg'igan bir odamning bor kuchi ila qichqirayotganini ko'rdilar. Nima gap, nima bo'ldi? Ammo u odam bularning savollariga parvo qilmas, o'z gapidan qolmay, yetishing mollaringizni qutqaring deya chaqirar edi. Maydonga yetarlicha olomon to'plangach, u battar jazavaga tushdi. Hayqirib baqirdi va molu jon kerak bo'lsa, ey Quraysh, Badrga yetishing deb qistashga tushdi. Endi Abu Jahlning yoqasidan olishga hojat qolmagan edi. Otikaning tushi o'ngidan kelayotganga o'xshar edi. O'sha xabarchi kelib, insonning eng qiymatli borlig'i ba'zan jon tomiridan ham ortiq ko'rguvchi moli qo'ldan ketayotganini xabar qilar, qonlar qaynar miyaga urgan, asablar taranglashib, odamlar o'ng yuzilga yugura boshlagan edi. Bu Hadramining karvoni emas, Muhammad bu gal yaxshigina ta'zirini yeydi deb baqirib chaqirishardi. Otlarning qani ketdik. Qani Muhammad bilan hisob-kitob qiladigan bormi? Xalq qisqa vaqt qurollandi. Hech qanday qo'mondon bu qadar qisqa vaqtda bu qadar osonlikla qo'shin to'play olmasdi. Ammo Abu Jahl bunga erishgan yillar bo'yi yig'ib yurgan alamini birato'la olmoq fursati yetgan edi.
Yo'lda yeyish uchun ozuqa olishsa bas. Uni ham boylar o'z zimmalariga olyaptilar. Faqat tezroq otlanmoq kerak. Ka'baning bir burchagida o'tirgan Umayya ibn Xalafning hali beri qo'zg'alish niyati yo'q edi. Biroq yaqinlashib kelayotgan Uqba ibn Abu Muaytni ko'rgan zahoti ichiga bir xavotir tushdi. U fasodchi, bir mashmasha yoki fitna chiqarmoqchi ekani turqidan ma'lum edi. Uqba kelib burqsitib chekkancha Umayyaning atrofida aylana boshladi. Va bu ham yetmagandek atay Umayyaning yuziga bir ikki tutun pufladi. Xotinlarga qilinadigan bu odatdan Umayyaning g'azabi qo'zg'adi. Bu nima qiliq ey Uqba deb o'shqirdi u. Ovozida tahdid ham bor edi. Uqba indamay qilig'ida davom etaverdi. Ana shunda Umayyaning joni halqumiga keldi. Hoy, men senga aytayapman. Bas qilasanmi yo'qmi? Uqba bu gal qilig'ini qo'yib mazaxli ovozda dedi. O'zi ayollar o'rtasida o'tirsang ham yarashadigan bo'lib qopti. U ochiqdan ochiq haqorat qilmoqda edi. Og'zingga qara, nima deyayotganingni bilasanmi? Bilgandachi, qamming jangga ketayotgan bir paytda sen xotinlarga o'xshab nima qilib yalpayib o'tiribsan? Umayya sekin turdi. Nafratla Uqbaga qarab turib bir og'iz pastkash dedi-yu nari ketdi. Yomon bo'ldi. Obro'li odamlar oldida haqoratga uchradi. Shoshmay tursin. Lekin yoshini bahona qilib urushga chiqmoqchi emasdi. Qolaversa, ichiga qo'rquv solib nafratini toshirgan yolg'iz Uqba emas. Bir necha oy avval Madinalik birodari Sa'd ibn Muozdan xunuk xabar eshitgan edi. Rasululloh uni o'ldirar emish. Shundan beri Umayya umrining oxirigacha Makka tashqarisiga chiqmaslikka qaror bergan edi. U o'zini mazah qilib ayollar toifasiga qo'shgan Uqbaga bu jangga chiqish men uchun o'lim bilan barobar. Sen nimani ham bilarding? Deya yolmasdi. U holda yana qo'rqoqlikda ayblanar, yana mazahlarga uchrar edi. Nima bo'lsa ham peshonamdagini ko'rdim deb ketaverish ham oson emas. Uyga kelganida boshidan tutuni chiqar edi. Bu nima hol, ey Umayya? Degan xotiniga ham zarda qildi. So'rama. Keyin o'tirib axiri bo'lgan voqeani ochishga majbur bo'ldi. Ammo shu orada ichkariga xizmatkor kirdi. Umayya battar asabiylashib, "Nima kerak senga?" deb urishib berdi. "Abul Hakam siz bilan ko'rishmoqchi," dedi u. Umayyaning rangi oqarib ketdi. Baloga yo'liqibman-ku degandek bosh tebratdi-da bunisi anavisidan ham o'tadi deb to'ng'illagancha o'rnidan endi qutula olmasligini aniq bilardi. Umayya shunday bo'lsa-da ming bor bahonalar ro'kach qilib talay o'zlarini aytib ko'rdi. Uzrlarini aytib ko'rdi. Ammo Abu Jahl hech birisiga ko'nmay o'z so'zida turib oldi. Makkaning ulug'i bo'lgan sendek bir odam bu safarda ishtirok etmasang, holimiz xarob. Sening qolganingni eshitganlar ham ketishni xohlamaydilar. Eng yaxshisi biz ishning o'rta yo'lini tutaylik, dedi u. Qanaqasiga? Biz bilan birga yo'lga chiqib, bir necha kun yurasan, keyin yashirincha Makkaga qaytib kelasan. Rozimisan? Umayyaga xo'p demoqdan boshqa chora qolmadi. Abu Jahlning kelganini eshitgan ondayoq hammasini anglagan, tepasida o'lim qo'ng'irog'ining chalina boshlaganini quloqlari bilan eshitgandek bo'lgan edi. Istar istamas mayli dedi. Darhol xizmatkorini jo'natib, Makkaning eng chopqir tuyasini sotib oldirdi. Tahlika yaqinlashgan zahoti unga minib Makkaga
Makka'ga qochishni mo'ljalladi. Zotan bundan bo'lak chorasi ham qolmagan edi uning. Abu Lahab betob yotar edi. Shu holda safarga qo'shilishi imkonsiz. Shunga qaramay Osiy ibn Hishomni chaqirdi. Ey Osiy, o'zing bilasan, mendan 4000 dirham qarzdorsan. Bilaman ey Abu Lahab. Ammo buni to'lashim uchun menga bir oz vaqt kerak. O'zingga ma'lum, hozir qiyin ahvoldaman. Pul beradigan vaziyatda emasman. Qarzingni to'lashning oson bir yo'lini aytsam, nima deysan? Oson yo'l bilan qanday to'lash mumkin? Osiy hayron boqdi. Nima demoqchi ekanini tushuna olmadi. Abu Lahab boshini yostiqdan ko'tarishga harakat qildi. Katta bir ehson qilmoqchi ekanini anglatadigan bir ohangda dedi. Bu safarga mening nomimdan ishtirok etasan. Men ham sendan 4000 dirhamni olgan hisoblanaman. Rozimisan? Osiy uning taklifini chorasiz qabul etdi. Mushriklarning zodagonlari qavmni bu jangga tashviq etishda bir-birlaridan qolishmas edi. Ey qurayshliklar, mol-u mulkingiz qo'lingizdan ketyapti. Ertaga Muhammad do'stlari bilan birga Makkagacha keladi. Bunga shubhangiz qolmasin. Sizlardan hech kim bu jangda chetda qolmasligi kerak. Ulov istaganga mana tuya, yemak istaganga mana ozuqa, qurolim yo'q deganga mana qurol. Suhayl ibn Amr, Zama ibn Asvat, Tuayma ibn Odi kabi zodagonlar bir-birlari bilan musobaqa qilayotgandek targ'ibot, tashviqot uyushtirardi. Natijada 950 kishilik bir lashkar to'plandi. Suvorilarning soni 60 taga yetdi. Shunda 600 kishi zirhli edi. Bir necha soat ichida amalga oshgan bu ishlardan so'ng Abu Jahl yurish haqida amr berdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinadan chiqqanlarida Ramazonning 8 yoki 12 kuni o'tgan edi. 300 dan ziyod kishidan iborat qo'shin bilan borardilar. Uchlar ichlarida ot mingan bor yo'g'i 2 kishi edi. Bor yo'g'i 60 kishigina zirhli edi. 70 tuyalari bor edi. Yonlarida qo'shin 3-4 kishidan iborat guruh-guruh bo'lib borardi. Tuyalarga navbat va navbat minishardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hamrohlari Ali ibn Abu Tolib bilan madinalik musulmonlardan Abu Luboba edi. Kimning navbati kelsa tuyaga minar, qolganlari yayov ketar edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam janobimiz tuya ustida borarkanlar navbatni hamrohlariga berish vaqti kelishi bilan tuyani cho'ktira boshlagan edilar. Ikki hamroh monelik qilib turib oldi. Yo Rasululloh, siz tushmang, sizning o'rningizga biz yuramiz. Ul zot unamadilar. Sizlarga yurishga mendan chidamliroq emassizlar. Ammo siz bu bilan Alloh beradigan ajru mukofotga umidvormisiz? Mening Alloh rahmatiga bo'lgan ehtiyojim siznikidan oz emas. Shunday deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tuyadan tushdilar va hamrohlari yurgancha muddat piyoda yurdilar. İlk qonoq Ravha degan joyda berildi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam qo'shinni ko'zdan kechirdilar. Bola yoshida bo'lganlar ham bor edi. Ulardan bir tarafga ayirdilar ularni. O'shalar orasida Zayd o'g'li Usoma, Hazrat Umarning o'g'li Abdulloh va Zayd ibn Sobit ham bor edi. Keyin payg'ambarimiz alayhissalom hamrohlariga qarab, "Sen ham bir chetga o't, ey Abu Luboba," dedilar. Abu Luboba ko'zlari g'iltillab Rasululloh alayhissalomga qaradi. "Men yosh bola emasman-ku, yo Nabiyalloh," demoqchi bo'lar edi u. Biroq unga Madina
voli etib vazifalantirilgani aytildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qaytib kelgunlaricha bu vazifani yuritish kerak edi u. Osim ibn Odi bilan Xoris ibn Xotib Abu Lubobaga yordamchi qilib berildi. Abu Luboba payg'ambarimiz alayhissalom bir tarafga ayirgan bolalarga qarab, "Qani, yuringlar, qora ko'z oshnalarim," dedi, ko'zi yoshlanib. "Hanuz bolaligim, poshsholigim davridan chiqmagan, biroq sultoni anbiyoning yonlarida ul zot bilan yelkama-yelka turib kurashaman deb havas qilgan o'smirlar ko'zlarida yosh bilan qaytib ketishdi. Biroz istirohat etib, charchog'i yozilgan qo'shin yana payg'ambarimiz alayhissalom rahbarliklarida yo'lga tushdi. Mardligi va jasorati bilan tanilgan Hubayb Madinaning mahalliy aholisidan edi. Rasululloh alayhissalom Quraysh karvonini qarshilash uchun yo'lga chiqqanlarini eshitib, ancha muncha mol dunyo qo'lga kiritarman deb otiga mindida qo'shin ketidan tushdi. Va Bara degan joyga yetib kelganida qo'shindagilar uni ko'rib yuzlariga mamnunlik balqib chiqdi. Jasur va bahodir bir odamning qo'shilgani kimni xursand etmaydi? Rasululloh alayhissalom janobimiz undan nega kelganini so'radilar. Hubayb maqsadini ikki og'iz so'z bilan ayta qoldi. Sizga yordam berish va bir miqdor mol dunyoga ega bo'lish uchun. Xo'p, Alloh va Rasuliga iymon keltirdingmi? Yo'q. Qayt u holda. Biz bir mushrikka qarshi boshqa mushrikdan yordam olmaymiz. Bu so'z Hubaybning qaytib ketishiga kifoya qildi. Madina yo'lidan ma'lum vaqt yurgach, oniy bir qaror bilan yana qaytdi. Shajara deyilgan joyda musulmonlarga yetib oldi. Biroq Rasululloh alayhissalom undan olgan javoblariga qarab, uni yana qaytarib yubordilar. Istar istamas qaytib ketdi-yu, lekin jon bozori deyilmiş bunday safardan uningdek bir bahodirni qaytarib yuborishdagi sababini o'ylab qoldi. Nima bilsa bo'lsin, kel yordam ber deyish o'rniga bir mushrikka qarshi boshqa mushrikdan yordam olmaymiz deyilgani odamni chuqur o'yga toldirgan bir narsa edi. Tavba, bir mushrikni boshqa mushrikka qirdirishning nimasi yomon ekan? Ikki mushrikdan qaysi biri o'lsa ham bir dushman kamaygan bo'lmaydimi deb o'ylar edi u. Hamonki shunday ekan, ikki marta ketma-ket qaytarilishi o'lsak ham, qolsak ham bu bizning ishimiz. Haq yo'lda bo'lganlarning ishi ma'nosini ifodalar edi. Endi bu dinning haq din ekaniga boshqa dalil izlab o'tirmadi. Uchinchi bor qaytdi. Otining boshini qo'shin ketayotgan tarafga burdi. Baybo deyilgan joyda yana ularga yetib oldi. "Mana, yana keldim," dedi u. Yana o'sha savol so'raldi. "Ha," dedi Hubayb bu gal. "Men Allohning birligiga va sizning payg'ambar ekaningizga iymon keltirdim. Unda yur biz bilan," dedilar Rasul akram sallallohu alayhi vasallam. Abu Sufyon karvonni tinch balo qazosiz olib ketayotgan edi. Lekin musulmonlar Madinadan yo'lga chiqqanlarini eshitishi bilan tinchligi buzildi. Birdan hujum uyushtirib qolishlari unga uyqu bermas, ko'zi olasarak edi. Ba'zan oldinga o'tib ketib, ba'zan o'ngu so'lini aylanib, xavf-xatardan xabardor bo'lishga harakat qilardi. Bir kuni shu tarzda karvondan oldinga o'tib, Badr degan joyga yetib keldi. Majdi ibn Amrni uchratdi. Ular ilgaridan tanish edilar. "Muhammadning odamlaridan birontasiga duch kelmadingmi, ey Majdi?" dedi u. "Mening ular bilan..." "Menga qara, ey Majdi, ortimdan bir karvon kelyapti. Bu karvonda butun Makka xalqining moli bor. Agar biron narsani bilib turib bizdan yashirayotgan bo'lsang, yaxshi ish bo'lmaydi.
Bu karvon Muhammadning do'stlari qo'liga o'tsa, Quraysh bilan sening orangda abadiy dushmanchilik tushib, joningni qutqara olmaysan. Keyin dengizlardan bir qilni ho'l qiladigancha suv qolguniga qadar buning hisobini sendan so'raydilar. Majdi sal oldinroqdagi bir quduqni ko'rsatdi. Shu yerga ikki notanish odam kelib, tuyalarini cho'ktirdi da ma'lum vaqtdan keyin idishlarini suvga to'ldirib ketdi. Ular bilan gaplashganim yo'q. Shuning uchun kim ekanliklarini bilolmadim, dedi u. Abu Sufyon bu ko'rsatgan yerga borib tuya go'ngini titib ko'rdi. Yuzi bujmayib, shumshaygan bir suratda qaytdi. Lablari orasida shu so'zlar to'kildi. Qasamki, bular Yasrib yemlarini yegan tuyalardir. Keyin tez tuyasiga mindi de jadallab yurib ketdi. Endi to'xtamoqchi bo'lib turgan karvonga yetib, yo'lni o'zgartirish amrini berdi. Ular Badr vodiyini chap tomonga qoldirib, sohil tomon yo'naldilar. Qonoqlab ham dam olish safar rejasidan chiqarib tashlandi. Karvon kecha kunduz demay jadallab Makkaga yetib olishga urinar edi. Ruza musofirlarni holsizlantirib qo'yishi shubhasiz edi. Shu sabab Rasululloh alayhissalom ularga ro'zalarini buzishlarini amr etdilar. Lekin bu amr taraddud bilan qarshi olindi. Ajabo, payg'ambarimiz nima qilar ekanlar? Ashoblariga ro'zani buzdirgach o'zlari ro'zada qoladimi? Ehtimol u zotning nima qilishlarini kutib, shunga yarasha harakat qilish lozimdir. Buni ko'rgan payg'ambarimiz qo'llariga suv idishini hamma ko'ra oladigan qilib ko'tardilar-da suv ichdilar va "Mana men ro'zamni buzdim, sizlar ham buzinglar", dedilar. U zotning bu harakatlarini ko'rgandan keyin taraddudlanishga o'rin qolmadi. Hamma ro'zasini keyin qazo qilish niyati bilan ochdi. Shu orada xabarchilar yetib kelishdi. Abu Sufyon idora etib kelayotgan karvon Badr mavqeidan sohil tomonga burilib ketibdi. Buni eshitib mu'minlarning hafsalasi tushib ketdi. Ammo kelgan xabar faqat shundangina iborat emasdi. Makkadan yo'lga chiqqan katta bir qo'shin Badr mavqeiga yetib kelmoqda ekan. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam ashoblarini bir joyga to'pladilar. Vaziyatni yana bir bor birgalikda ko'zdan kechirish lozim edi. Endi karvonni qo'lga tushirish imkoni yo'qligini bildirib, dushman bilan to'qnashib jang qilish lozimmi, yo'qmi haqida so'radilar. Yuzlar burishdi. Ko'zlar orzu etilmagan bir holatda duch kelinganidan xayolga toldi. Biz urush uchun chiqmadik, maqsadimiz karvonni qo'lga kiritish edi-ku, deganlar bo'ldi. Ularning bu holatini keyinchalik Qur'on anglatib, o'shanda ular go'yo ko'rib turgan hollarida o'limga haydab ketilayotgandek. Anfal surasi 6-oyat. Bir holat olganlarini ifoda etdi. Payg'ambarimiz savollarini yana bir bor takrorladilar. Berilgan javob yana mamnun qiladigan emasdi. Bizning ular bilan urushadigan kuch-quvvatimiz yo'q. Biz karvonni o'lja qilib qo'lga kiritish umidida chiqqan edik, deyishdi. Rosti, bu javoblar Rasululloh alayhissalom hazratlariga yoqmadi. Karvonni qo'lga kiritishlarini yoxud kelayotgan qo'shinga qarshi kurashib g'alaba qozonishlarini Alloh taolo va'da qildi. Shu va'daga muvofiq endi karvon o'tib ketganiga ko'ra qo'shin bilan jang qilishlari lozim edi. Ijobiy bir javob kutib, "Sizlar nima deb o'ylaysizlar, ey insonlar?" deb so'radilar. Axiri Hazrati Abu Bakr so'z so'radi. O'rnidan turib chiroyli so'zlar aytdi. Uning orqasidan Hazrati Umar turdi. U ham Rasulullohni mamnun qiladigan so'zlar aytdi.
Nihoyat Miqdod ibn Aswad turdi. Ey Allohning rasuli, Alloh taolo qayerga xohlasa, o'sha yerga boshlang. Biz hamisha siz bilanmiz. Qasam ichamanki, biz Bani Isroilning Hazrati Musoga sen bor, Parvardigoring bilan birga jang qil, biz mana shu yerga kutib turamiz degani kabi demaymiz. Biz deymizki, siz marhamat Robbingiz bilan birga jang qiling, biz ham siz bilan birga jang qilgaymiz deb aytamiz. Miqdod do'stlariga bir qarab olib so'zida davom etdi. Sizni haq din bilan yuborgan Allohga qasam ichamanki, bizni barki gamotgacha oborsangiz ham chekinmaymiz, jasorat bilan boramiz. Siz maqsadingizga yetishguncha jang qilamiz. Bu so'zlardan Rasululloh alayhissalomning yuzlariga nur, qalblariga huzur yugurdi. Miqdodga xayrli duolar qilib yana "Ey insonlar, fikrlaringni aytinglar" deb so'radilar. Shundan keyin Sa'd ibn Muozning "Yo Rasululloh, bizni nazarda tutayotgan ko'rinasiz, shundaymi?" degan ovozi eshitildi. "Ha, sizlarni nazarda tutyapman, ey Muozning o'g'li" dedilar ulzot. Sa'd o'rnidan turdi. "Yo Nabiyalloh, biz sizga iymon keltirib, sizni tasdiq etganmiz. Siz keltirgan islom dinining haq din ekanligiga guvohlik berganmiz. Sizga quloq solishga, sizga itoat qilishga so'z berdik. Qasam ichdik. Shu bois, ey Allohning rasuli, istagan tomoningizga boshlang. Sizni haq payg'ambar qilib yuborgan Allohga qasamki, bizga dengizni ko'rsatsangiz va sho'ng'isangiz, ichimizdan hech bir kimsa ortda qolmay, siz bilan birga sho'ng'iymiz. Bizni dushmanlarimiz bilan uchrashtirsangiz, uni ham chin ko'ngildan qabul etgaymiz. Biz jangga qarshi sabrli, dushman qarshisida sadoqatli kishilarmiz. Umid qilamanki, Alloh taolo bizdan sizni mamnun qiluvchi harakatlar ko'rsatajak. Qani bizni Allohning barokatlariga tomon boshlang. Ey Rasululloh." Sa'd ibn Muozning bu nutqi Rasul akramning ko'ngillarini xushnud qilib, mu'minlarning qalbiga jasorat baxsh etdi. Hozirga qadar gapirganlar faqat muhojirlar edi. Ansoriylar nomidan yolg'iz Sa'd so'zladi. Ular Rasululloh alayhissalom janoblarini faqat Madinaning ichida himoya qilishga so'z berganlar. Hozir esa Madina tashqarisida edilar. "Bizning ahdimiz Madinaga tegishli edi" desalar, ularga hech kim hech narsa deya olmasdi. Badr Madinadan 150 chaqirim uzoqda. Sa'd ibn Muozning jasorati va iymon to'la gaplaridan keyin Rasululloh alayhissalom janoblari, "Yuringlar, men sizlarga xushxabar yetkazaman. Alloh taolo menga ikki narsadan birini va'da bergandir. Qasam ichamanki, men dushmanlarning urushib mag'lub tushadigan joylarini ko'rayotgandekman" deb bashorat berdilar. Endi maqsad bir edi. Qo'shin jangga otlandi. Ular Badr deb ataluvchi va o'sha kunga qadar bozor joy sifatida tanilgan yer Quraysh qo'shini qo'nib ko'chib olg'a kelardi. Boylar navbati bilan qo'shinni to'ydirish vazifasini zimmalariga olgan edi. Bir kun 10 ta, boshqa kuni 9 ta tuya so'yilardi. Abu Jahl, Utba, Shayba, Umayya, Hakim ibn Hizom, Abbos, Nazr ibn Xoris, Nubayv va Munabbih kabilar bu xarajatlarni ko'tarishayotgan edi. Yo'lda Abu Sufyonning elchisi yetib keldi. Karvon sog' omon Makkaga yo'nalgani xabarini berib, hojasiga "Makkaga qaytaveringlar" dedi. Bu xabar Abu Jahlga yoqmadi. "Biz Badrga bormasdan qaytmaymiz.
U yerda 3 kun yeb ichamiz. Jo'rilar qo'shiq aytadilar. Arablar ko'ngil xushliklarimizni ko'rishsin. Shundan keyingina qaytsak yarashadi dedi. Abu Sufyon karvonni Makkaga olib borgach, hamma narsani bir joyga joyladi. Hech kimga hech narsa bermadi. Badr nihoyasini kutdi. Kutishga qaror qilgan edi. Erta indin kerak bo'lib qoladi der edi. Bu karvondan kelgan joyda foyda Muhammad va uning ashabiga qarshi jangga sarflanishini ma'lum qildi. Abu Sufyonning xabarchisi turib yo'lga tushdi. Elchi keltirgan xabarni Umayya ibn Xalaf boshliq bir necha kishi buyuk bir mujda sifatida baholashdi. Karvon sog' omon Makkaga o'tib olgan, shuncha mol qutqarib qolingan, boshqacha aytganda jangga hojat qolmagan edi. Rostda endi bekordan bekorga o'zini o'lim quchog'iga otishdan nima foyda? Qolaversa, endi Umayya Abu Jahlni osongina ko'ndiradi. Axir va'dasi bor. Ammo ma'lum Abu Jahl hozirgacha nima qilib bo'lsa ham uni yetaklab yurgan sur zulukdek yopishgancha qo'yib yubormagan. Uni naqd o'limga olib borar edi. Mashhur Utba ibn Robiya bilan ukasi Shayba ham kelgan xabardan sevinishdi. Umayya ulardan avvalroq otni qamchilagisi kelib, Abu Jahlni qidirib ketdi va "Men qaytyapman, ey Abul Hakam," dedi uni top. "Qayerga qaytasan?" dedi u tushungisi kelmay. "Makkaga. Axir va'dang esingdan chiqdimi?" u kuldi. "Sen yosh bolaga o'xshab qolibsan, ey Umayya. Makkadan chiqqanimizdan beri ruxsat so'raysan. Ammo sen ham yarim yo'ldanoq qaytib yuborishga so'z bergansan." "Söz berganman, to'g'ri. Hali ham so'zimda turibman. Ammo oldin hech bo'lmasa Badrga boraylik, bir ikki kun ayishi ishrat qilaylik, keyin qaytaverasan-da. Badrgacha borish shartmi?" Abu Jahl bolasidan arazlagan ota kabi ohangda so'zlandi. "Joning ko'zingga ko'rinayapti. Umayya, xuddi Muhammad kelib shuncha odam ichidan bitta seni o'ldiradigandek qo'rqoqlik ham evi bilan-da." Umayya endi taqdirga tan berishdan boshqa chora qolmaganini angladi. O'zi o'ziga la'natlar o'qiy boshladi. Har nima qilib bo'lsa ham Makkada qolmagani uchun o'zini ayblardi. Abu Sufyonning elchisi kelishi bilan yuragiga suv sepilganlardan yana biri Ahnas ibn Sharik edi. "Mol qutqarilgach jon yo'qotishdan nima ma'no bor?" dedi u. Ahnasning yoniga yana bir necha kishi qo'shildi. Yashirincha bir qarorga kelishdi. Tez orada Makkaga qaytish kerak. "Lekin do'stlar," dedi Ahnas pichirlab, "bu qaytishni qo'shindan qochish deb o'ylashmasin tag'in. Yomon otliqqa chiqib qolmaylik. Shunday qilaylikki, hamma bizning qaytishimizni to'g'ri deb topsin. Vadir vudur qilib yurmasin. Aks holda Abul Hakamning tiliga tushib qolsak bormi? Holimizga voy." Kelishuv uzoqqa cho'zilmadi. O'zaro bir reja tuzishdi-da, tarqalishdi. Quyosh tik bo'lib kun qizigach dam olishga izin berildi. Bir muddat istirohat qildilar. Asr vaqtida bir oz salqin tushib, yana yo'lga tushildi. Biroq qo'shin juda ham shoshmas edi. Darvoqi, nimaga ham shoshsin? Karvon allaqachon yetadigan joyga yetib bo'lgan, o'zlari esa Badrga ayshi ishrat uchun ketishayotgan edi. Hali 3 kun yeb ichishadi, o'ynab kulishadi. Bu orada kun botib, tuyalarni g'ayratga keltirib, she'rlar o'qila boshlandi. Qo'shiq aytayotganlar ham bor edi. Shu vaqt qo'qqisdan Ahnas ibn Sharik tuyasidan yiqilib tushdi. Atrofidagilar yugurib kelishdi. Baqir chaqir bo'lib qoldi. Bir pasda yerga cho'zilib yotgan Ahnasning qovurg'a suyagi singanligi aniqlandi.
Üstüge üstek beçorani ilon ham çakıp olupti. Qiynalıp tolg'onayotgan Ahnas, men sizlarga yük bo'ldim. Agar jang bo'lib qolsa, menga baribir qarayolmaysizlar. Tashlab ketinglar, urush chiqmasa ham ayishi shiratingizni buzmay yaxshisi. Uning holini ko'rganlar nari beri zambil zambil tayyorlab tuyaning ustiga ortib bog'lashdi. So'raganlarga esa bechora tuya ustida mudrab qolibdi deb tushuntirishar edi. Ahnasning o'zi ixrab javragani javragan edi. Birodarlar, ma'zur ko'ringlar, tashvish bo'ldim sizlarga deb go'yo xijolat ham bo'ldi. Nihoyat barcha tayyorgarliklar tugab, do'stlari Ahnasni olib Makka tomon yo'lga chiqishdi. Hech qancha yurmay Ahnas boshini ko'tardi. Endi meni yetishlaring mumkin dedi u. Reja ko'zlanganidan ham muvaffaqiyatliroq chiqqan edi. Quraysh qo'shini hamon Badr yo'lida, lekin musulmonlar tomonidan biron tahdid yo'qligi uchun hech kimning jangga ham qo'lini qonga bo'yashga ham ishtiyoqi yo'q edi. Faqat Abu Jahl bunday o'yda emas. U nima qilib bo'lsa ham bir imkon topib ikki tomonni urushtirib qo'yishni mo'ljallardi. Shunday qilib yana ichini yoqib qovurayotgan otashni so'ndirishi mumkin. Keyin Madina masalasini hal etsa bo'ladi. Bu siz Shom yo'liga kafolat bor ekanmi? Qolaversa, har doim bunday katta qo'shin to'plab bo'lmaydi. Nima qilsa ekan? Akasi 3 oy oldin o'ldirilgan Amr ibn Hadramiyni gijgijlasammikin? Urush chiqishi uchun intiqom davosidan zo'rroq nima bor? Qo'shinga qo'shilib kelgan Muttalib o'g'illaridan Hujaym bir kuni titrab qaqshab uyg'ondi. Nima bo'ldi ey Hujaym? Xotirjam uxlayolmagan ko'rinasan, dedi sheriklari. Yomon tush ko'rdim, dedi u hamon o'ziga kelolmay. Robbing asrasin. Nima ko'ra qolding? Hujaym zo'rg'a tilga kirdi. Otga mingan bir odamni ko'rdim. U baland ovozda Utba ibn Robiya, Shayba ibn Robiya, Umayya ibn Xalaf singari Quraysh ulug'larini chaqirardi. Keyin qo'lidagi pichoqni yonidagi tuyaga g'archa sanchdi-da haydab yubordi. Tuya jon achchig'ida o'zini qo'shin ichiga urdi. Hammadan dahshatlisi tuyadan tizillab otilayotgan qon edi. Qo'shinda o'sha qon bilan bulg'amoqchi bo'lgan ham edi. Qonga bulg'anmagan hech kim qolmadi. Hali hamon titrayotgan Hujaym o'zini qo'lga ololmasdi. Meni qo'rquvga solgan mana shu tush, dedi. Bu tush uni eshitganlarga ham ta'sir qildi. Zotan jangga borayotgan qo'shinda bunday bir tush yaxshi ta'sir qoldirmasdi. Yuraklar bir ezgulikni his etdi. Ko'ngillarga qo'rquv tushdi. Ozgina vaqtdan keyin qo'shinda pichir-pichir boshlandi. Hammani og'zida Hujaymning tushi, hamma Makkada otika ko'rgan tush bilan bu tushni solishtirar, ular o'rtasida bir bog'liqlik topar edi. Ilgaridanoq qaytish fikrida yurganlar bu tushni bahona qilib darhol qimirlab qolishdi. Bu ahvolda Badrga qadar borish bilan turib o'limga borish demak edi. Bekordan bekorga boshqa balo orttirib olishdan nima ma'no bor? Men bu ishning oxirini xayrli ko'rmayapman. Bu tarzdagi gaplarni har tarafdan eshitish mumkin edi. Ayniqsa Umayya ibn Xalaf bu voqeani eshitgan zahoti yo'q, rangi oqarib ketdi. Tuyaga pichoq sanchgan odam shaxsan uning ismini atab chaqirganmish. Eshitib peshonasini muzdek ter bosdi. Sarg'aygan chehra, titroq lablar ila beixtiyor "Bu odam bizni to'g'ri o'limga olib ketyapti" deb yubordi. Abul Hakam bu tushni eshitgani hamon jahli boshiga tepdi.
Yana nima deb valdiraydi bular diye bakırdı gazaplanıp. Mana sizlerge yana bitti paygambar. Nima ki birden paygambarlar kupayıp gitti. Tüşün olmadı. Hotunlar geçe hamma öz içe hüküm çıkara diye. Hali köre sizler ertegi biz ularının boşluğu nimalar solishimizni. Abu Jahl'nin bu sözleri eşitkenlerini hoşuyor torttırdı. Çünkü bu sözleri bilen u mutlaqo bir urush chiqarish niyatida ekanini oshkor etib qo'ygan edi. Pichoqdek keskir tili, o'qdek botuvchi ko'zlari bilan Abu Jahl hech kimni og'iz ochishga qo'ymas, ovoz chiqarganini quturgan itdek talar edi. Endi qo'shinga o'lim safariga chiqqanlarning jimjitligiga o'xshab unchalik uychanlik cho'kdi. Badr kelgan İslam lashkari Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyruqları bilan toxtadı. Qoşun bu yerge cabha olishi kerak edi. Yo Rasulullah, bu istagingiz bilan toxtadingiz mi? Öz istagingiz bilan toxtadingiz mi? Yoki Alloh taoloning vahiyi mi? Deb so'radi Hubob. Öz istagim bilan toxtadim dediler uzot. U holda ey Allohning rasuli, jang uchun bu yer qulay emas. İzin bersangiz Badr qudug'ining yoniga o'rnashaylik. Atrofdagi boshqa quduqlarni esa ko'mib tashlaylik. Shunday qilsak mushriklarning suv yo'llarini kesgan bo'lamiz. Taklif qabul etildi. Darhol quduq yoniga ko'childi. Bu tadbir faqat mushriklarni suvsiz qoldirish uchungina emas edi. Payg'ambarimiz alayhissalom Quraysh lashkaridan suv olishga yo ichishga kelganlarga tegmaslikni avvalroq tayinlab qo'ydilar. Musulmonlar tepaning shundoqqina orqasiga mushriklar joylashganidan bexabar shu yerga qo'nishdi. Go'yo bir-birlari bilan kelishib olgandek, ayni vaqtda bir-birlariga juda yaqin yerga tushgan edi. Orada faqat bitta tepalik. Shu vaqt Quraysh lashkaridan suv topish bilan vazifalangan bir necha kishi quduq izlab yurib, kutilmaganda 300 kishilik qo'shinga duch kelib qoldi. Ularni tutib Rasululloh alayhissalom huzurlariga olib keltirishdi. Bu paytda payg'ambarimiz namoz o'qiyotgan edilar. Sizlar kim bo'lasizlar deb so'rashdi ulardan. Biz Quraysh qo'shinining suvchilarimiz. Yolg'on to'qimayapsizlarmi? Yo'q, biz qo'shinga suv topish uchun chiqqanmiz. Sizlar Abu Sufyonning odamlari ekaningizni inkor etyapsizlarmi? Yo'q, biz Abu Sufyonga tegishli emasmiz. Shunda musulmonlardan biri qizishib, bu odamlarni kaltaklash kerak. Ungacha to'g'risini yashiraverishadi dedi. Bir pasta g'avg'o ko'tarilib, ularni o'rtaga olib ura ketishdi. Ular Abu Sufyonning odamlari ekaningizni, karvon qayerdaligini aytmaguningizcha do'pposlanaverasizlar deb har chekkadan do'pposlashar edi. Bu ketishda tamom bo'lishlarini anglagan mushriklar yagona qutulish yo'lini izlab qolishdi va ha, e'tirof etamiz, biz Abu Sufyonning odamlarimiz deyishdi axiri. Ha, aqlingiz bor ekan-ku deyishdi. Tutib keltirganlar. Bu bilan urkaltak yaxshi narsada bir pasta aqlni kirgizib qo'yadi deganday bo'lishdi. Yuzlarga tabassum yoyildi. Tayoq fasli bitdi. Endi aytinglarchi, Abu Sufyon qayerda? Ehtimol Makkadadir. To'g'risini aytinglar, bo'lmasa yana yeysizlar. To'g'risini aytyapmiz. Abu Sufyon yetadigan joyiga yetib olgan. Bu orada payg'ambarimiz namozlarini bitirdilar va darhol o'rtaga tushdilar. Hoy mu'minlar, sizlarga nima bo'ldiki? Bular rost so'zlasa urib, yolg'on gapirsa ishonyapsizlar. Keyin boyagi odamlardan Quraysh qo'shini qayerda ekanini so'radilar. Anavi ko'rinib turgan tepalik orqasidamiz deb javob qilishdi. Qo'shinda qancha kishi bor? Aniq aytolmaymiz. Kunda nechta tuya so'yapsizlar?
Bir kunda 9 ta, boshqa kuni 10 ta. Payg'ambarimiz alayhissalom asqobga qaradilar. Ularning soni 950 bilan 1000 orasida. Bular aldamayapti dedilar. Ushlangan odamlar qo'yib yuborildi. So'ng payg'ambarimiz ashoblari bilan Badr sahrosini aylanib ko'zdan kechira boshladilar. Ora sira to'xtab, bu yerda falonchi o'ladi, bu yerda falonchi o'ladi deb bashorat qilar edilar. Rasululloh alayhissalomning yonlarida borayotgan Abu Huzayfa otasining otasi Utba o'ladigan joyini ko'rganida ichidan zil ketib ingrab yubordi. Shu vaqt Nabi Akram alayhissalom to'xtab bunday duo: Allohim, Quraysh kibr bilan, g'urur bilan kelib qarshimizda turibdi. Senga qarshi kurashmoqchi, rasulingni yolg'onchiga chiqarmoqchi. Allohim, va'dangda turib o'zing qo'lla, yordamingga muhtojman. O'zing ularni rasvo qil. Hayoti davomida ko'p tajriba orttirgan Sa'd ibn Abu Mu'oz bu jang jiddiy bir jon bozori bo'lishini bilar edi. Bozorga kelgan har inson kuchi yetganicha eng yaxshisini, eng qiymatlisini olishni istaydi. Mushriklar ham eng ko'p Rasululloh alayhissalomga qasd qilishlari muhaqqaq edi. Shu boisdan ham ko'proq u zotni asrash, muhofaza etish lozim deb o'ylab Sa'd payg'ambarimiz oldilariga keldi. Yo Rasululloh, ijozat bering, siz uchun bir kapa quraylik. U yerda ulovingiz doim hozir tursin. Keyin biz dushman bilan to'qnashaylik. Agar Alloh taolo bizga zafar nasib etsa, qanday yaxshi. Bu zotan biz juda orzu qilgan narsadir. Agar Xudo ko'rsatmasin, jangni qo'ldan bersak, ulovingizga minasiz-da, orqada qolgan do'stlarimizga yetib olasiz. Orqamizda shunday do'stlarimiz borki, biz sizni ular sevganidan ortiqroq sevolgan emasmiz. Ular bu safarimizda jang bo'lishini bilishganida aslo orqada qolmay siz bilan yo'lga chiqqan bo'lishar edi. Umid qilaman, Alloh taolo ularni sababchi qilib sizni asraydi va ular ham siz bilan birga harakat qilib islom da'vosini yuksaklarga yuksaltirajaklar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hazratlari Sa'd ibn Mu'ozning bu so'zlaridan mamnun bo'lib, bu samimiy tuyg'ularini tashakkurla duo ila kutib oldilar. Ashob bilan birga darrov bir chodir qurishga kirishdilar. Bu orada yomg'ir yog'a boshladi. U bir tekis shitir-shitir yog'ar, yoqqan sari badanlardan ham ko'ra ko'proq ruhlarni tozalayotgandek bo'lar edi. Har tomchisi go'yo badanlarga emas, ruhlarga singan quvvat berar, jasorat baxsh etar edi. Hech kim umrida bunaqa hodisaga duch kelganini eslay olmasdi. Bu yomg'ir tomchilari xuddi quvvat tomizg'isidek o'xshardi. Biroz avval biz karvonni mo'ljallab yo'lga tushgan edik, jang uchun chiqmagan edik deb turganlar ham boshqacha bo'lib qoldi. Yomg'ir tinganida ko'ngillarda qo'rquv degan narsadan asar ham qolmadi. Hamma qarshisidan chiqqanlarni bemalol maydondan haydab chiqara oladigan odamlarga aylandi. Kelajakda bu rahmat yomg'iri haqida Qur'onda ham so'z kelishini hozircha ular bilishmas edi. Ertasiga Quraysh qo'shini kelib, mu'minlarning qarshisida to'xtadi. U kechani allaqancha huzursizlikda o'tkazishdi. Har onda mu'minlar hujum qilib qolishi mumkin degan xavotirda bazur tong ottirishdi. Holbuki musulmonlar butunlay tuyqus, hujum qilishga, hatto o'zlari uchun navbatchilar qo'yishga ham imkonsiz edilar. Ularni chidab bo'lmas bir uyqu elitdi. Qovoqlari bir-biriga yopishib qolayotganday edi. Dushman qarshilarida turganini
ular qorong'ulikda ham hujum qilib qolishi mumkinligini hech kim o'ylamas edi. Makkaliklar tongni allaqanday uyqusizlikda qarshilagan bo'lsa, mu'minlar tiniqib uyg'onishdi. Zo'rlab uxlatilgan kabi edi ular. Lekin bu uyqu ruhlariga istirohat berish uchun Alloh taolo tushirgan bir sokinlik uyqusi bo'lgani hozircha hech kimning xayoliga kelmasdi. Ertalab turib jangga hozirlik ko'rishar ekan, uyqu quchog'idan hali to'la qutulolmayotganlar ham bo'ldi. Hatto Abu Talha qo'lidagi qilichini 2 marta yerga tushirib yubordi. Tong otgach ikki tomon bir-birini yaqindan aniq ko'rdi. Abu Jahl bilan Munabbih ibn Hajjoj va yana bir qanchalarining yuzlariga shaytoniy bir kulimsirash balqib chiqdi. Qarshilaridagi dushman nihoyatda bir hovuch mijig'lab tashlashga ham arzimaydigan darajada ozchilik edi. Bular bilan jang qilib o'tirishning hojati yo'qdek, ustilariga bir bora yurish bilan yanchib tashlash mumkin edi. Ha, albatta, bitta qo'ymay yanchib tashlash kerak. Aks holda ko'payib boshga bitgan balo bo'ladilar. Bir hovuchgina odam biz bilan urushishga chiqqanlariga nima deysan, ey Abul Hakam? Nima ham derdim? Zotan ular nima qilishayotganini avval ham bilishmas edi. Menimcha, o'z qonlariga o'zlari tashna bo'lishgan. Ajal bularni Badrga yetaklab kelgan. Bir ozdan keyin ko'radilar Quraysh karvoni yo'lini to'sish qanaqa bo'lishini. Menga qolsa, bunday fursat yana qaytib kelmaydi. Umrimiz bo'yi ham topa olmaymiz. Ey Abul Hakam, dedi Munabbih. Bu kun ularning holiga voy bo'ladigan kundir. Ey Munabbih, dedi Abu Jahl. Dushmani ko'ziga barmoq bilan sanarli darajada oz ko'rinib. Erta tongda mu'minlar ham qarshilaridagi uncha katta qo'shinni ko'rishmadi. 950 yoki 1000 kishiga borardi deb taxmin qilishgan edi. Holbuki bular bor yo'g'i 250 yoki nari borsa 300 atrofida edi. Hech kim Quraysh lashkari musulmonlarnikidan ko'proq deya olmasdi. Buyuk Mavloning har narsani qamragan qudrati yana pinhona qoldi. Birorta odam ular aslida ko'pchilik, lekin Alloh ularni bizga oz ko'rsatyapti degan xayolga kelmadi. Mushriklar raqiblari oz ko'ringani uchun ham jangga oshiqayotgan edilar. Musulmonlar ham qarshilarida o'zlarinikichalik miqdordagi bir olomonni ko'rib jasoratlari ortdi. Raqiblari ko'p ko'ringanida ehtimol o'zlari ko'zlari qo'rqar va jasoratlari sinarmidi. Abu Jahl hali urush boshlanmay turib bu zafarni qanday qutlashni o'ylar, Makkaga musaffar bir qo'mondondek borish xayoli bilan go'yo havoda uchib yurar edi. Utba ibn Robiya hali ham ichidagi g'ulg'ulidan qutula olmadi. Bu yergacha ko'ngilsiz kelganlardan biri edi u. Yo'lda qaytishga choralar qidirdi, lekin har gal Abu Jahl bir bahona topib yoqasidan qo'yib yubormadi. Yana bir harakat qilib ko'rsammikan? Bu orada musulmonlar Rajab oyi kiradigan kuni o'ldirib qo'ygan Amr ibn Hadramiyning ukasi Amr paydo bo'ldi. U yoqasini yirtib o'rtaga tushib keldi va o'zini o'zi urib ayyuhanni sola boshladi. Akamning qoni qolsinmi, uning qasosi olinmasinmi deb baqirardi. Bu hol odamlarni qonini qizitib urush chiqarishga undan-da undardi urush chiqarishga. O'tayotgan har bir vaqt jang sari otilgan odimlardan iborat edi. Utba nima qilishni o'ylab turar ekan, oldiga Hazrati Hadichaning jiyani Hakim ibn Hizom kelib qoldi. Keyin oralarida bunday suhbat kechdi. Abadiy bir sharafga erishishni xohlaysanmi, ey Utba? Albatta xohlayman.
dedi u sal garangsib. Bu urushning oldini ol dedi hakim. Qanday chorasi bo'lsa ayt. Amr ibn Hadramiyning haq huquqini zimmanga ol. Shunda urushga ham barham beriladi. Utbaning yuziga sevinch qalqib chiqdi. Nega olmay olaman ey hakim dedi u. Utbadek bir odam uchun bu ish hech gap hech ham qiyin emas edi. Fijor jangida o'ldirilganlarning hammasini xun haqlarini zimmasiga olgan odam uchun bu nima bo'pti? Xamirdan qil sug'urishdek gap-ku. U vaqtni o'tkazmay o'rnidan turdi. Atrofidagilar eshita oladigan baland ovozda turganlarga murojaat etdi. Ey qurayshliklar, qarshingizda Muhammad va uning do'stlaridan iborat bir olomon bor. Ular bilan to'qnashsangiz yo tog'angizning yo amakingizning o'g'lini yoxud qavmingizdan bironta odamning yostig'ini quritasiz. Bir-biringizga nafrat sotib olasiz. Yaxshisi qaytib keting, qaytib ketingda uni arablarga qo'yib bering. Agar arablar uni yengitsa, ish o'z-o'zidan bitgan bo'ladi. Agar Muhammad g'olib kelsa, shuni bilingki, u erishadigan zafar sizning zafaringiz bo'ladi. O'shanda u ham siz bilan yaxshi muomala qiladi, rahimdillik ko'rsatadi. Men esa ular o'ldirib qo'ygan Amr ibn Hadramiyning xun haqqini o'z zimmamga olaman. Shularni aytmoqchi edim. Hakim ibn Xizom Utbaning taklifini Abu Jahlga yetkazgani borib, uni zihrini moylayotgan holda topdi. Senga bir taklif bilan keldim, ey Abu Hakam dedi. Abu Jahl o'tirgan joyidan yaxshi taklif bilan kelganga hech o'xshamaysan degandek ko'z qirini tashlar ekan, nima taklif ekan ayt dedi. Utba ibn Robiya bu jangning oldini olish uchun Amr ibn Hadramiyning xun haqqini bo'yniga olishga va'da beryapti. Buni xalq oldida oshkora aytib, u yerdagilarni guvoh tutdi. Abu Jahl o'tirgan joyidan sapchib ketdi. Qoni qaynab, demak, Muhammad va do'stlarini ko'rishi bilan Utbaning o'pkasi yorilibdi-da, deb baqirdi. Yo'q, bugun Muhammad bilan orani ochdi qilamiz. Ungacha Badrdan bir qarich jilish yo'q. Shuni yaxshilab quloqingga qo'yib ol. Ey hakim, undan ko'ra sen hozir bor-da, Utbaga sharob ichirib ovozini o'chir. Oxirgi so'zing shumi, ey Abul Hakam? Ha, oxirgi so'zim shu. Bugun ularga o'lim farmonini o'z qo'llarim bilan imzolayman. Suhbat shu yerda uzildi. Abu Jahl endi meni xoliqoy degandek yomon qarab qo'ydi. Hakim u yerdan umidini uzib qaytdi. Buning ustiga Amr ibn Hadrami ham o'zini har tarafga urib Utbaga sharob ichiringlar, qo'rquvdan yorilgan yuragiga malham bo'ladi deb baqirar edi. Makka hududida Amr ibn Hadramiyga o'xshaganlardan necha barobar ustun obro'ga ega bo'lgan tinchliksevar Utba hozir qo'rqoqlikda ayblanayotgan edi. Yana kim tomonidan? Amr ibn Hadrami tarafidan. Utbaning unga o'xshagan qancha qullari bor edi. Shu bois ham bu darajada haqoratga chiday olmagan Utba qiziq ustida birinchi bo'lib o'rtaga chiqishga qaror berdi. Ramazon oyining 17-chi kuniga to'g'ri kelgan juma tongida mu'minlar hali ham uyquga eltgan ko'zlari bilan masrurlanib turishar edi. Bir kun oldin yoqqan yomg'ir yerni rosa yumshatgan bo'lsa-da, oyoq botmas, bemalol yursa bo'ladigan holda edi. Malakut olamida vaziyat undan ham boshqacharoq edi. Bir guruh farishtalar Badr jangida qatnashish vazifasini olib, shahid turar edilar. Ulug' Mavlo ularga albatta men sizlar bilan birgaman. Bas, sizlar iymon keltirganlar iymon keltirgan zotlarning
g'alaba qozonishlariga ishonchlarini mahkamlanglar. Men kofir kimsalarning dillariga qo'rquv solajakman. Bas, ularning bo'yinlarini uzinglar. Butun hamma barmoqlarini chopinglar deb amr qilgan edi. Anfal surasi 12-oyat. Bundan tashqari Jabroil farishta payg'ambarlar imomi Sayyidimizning yonlarida tushib Janobi Mavlodan salom keltirdi. Ketma-ket yuboriluvchi 3000 farishta bilan yordam berajagini yetkazib suyuntirdi. Rasul akram alayhissalom shundan keyin kapa ustidan chiqdilar. Ehtimol bu kelgan vahiy natijasi o'laroq qo'llaridagi bir hovuch shag'al toshni mushriklar tomon otarkanlar yaqinda o'sha jamoat yengilib ortlariga qarab qochib qolurlar. Qamar surasi 15-oyatni o'qidilar. O'sha damda Hazrati Umar boshlanay deb turgan jang hayajonini unutdi. Necha yillardan beri o'qigan, ammo ba'zi sirini aqli ololmagan oyatning ma'nosini shu onda tushunib yetganiga sevindi. Necha marta o'qigan bo'lsa, o'shancha marta kim ekan u yengilib ortlariga qochadigan jamoat degan savolning javobini zehnida izladi. Hozirgiday hayajonli bir onda qanoat berguvchi bir javob topajagi xayoliga ham kelmagan edi. Rasululloh alayhissalom otgan shag'al toshlichalar har yonga tartibsiz sochilgan, har bittasi bir mushrikka tegib, ularni dovdiratib qo'ygan edi. Keyinroq Qur'oni Karimda bu narsaga oydinlik kiritilib, Alloh, ey Muhammad, ularning yuziga qo'lingizdagi bir siqim toshchalarni otgan paytingizda siz otmadingiz, balki Alloh otdi. Anfal surasi 17-oyat. Deya bu ne'matni xotirlatdi. Rasululloh alayhissalom shundan keyin ashob yoniga kelib, ularni g'ayratlantiradigan Alloh ayt deb buyurgan so'zlarni aytdilar. Parvardigoringiz sizlarga 3000 ko'kdan tushirilgan farishta bilan madad berishi kifoya qilmaydimi? Agar sabr qilsangiz, sizlarga hujum qilsalar, Parvardigoringiz sizlarga 5000 belgili farishta bilan madad berur. Oli Imron surasi 124-125-oyatlar. So'ng Alloh taoloning mana bu amrini tabliğ ettiler. Ey mu'minlar, kofirlarning hujumiga duch kelganingizda ularga orqa o'girmanglar, ya'ni qochmanglar. Kim o'sha urush kunida jang yo'sinini o'zgartirish yoki boshqa bir guruh musulmonlarga qo'shilishdan tashqari holatda ularga kofirlarga orqa o'girib qochsa, bas u Alloh tarafidan g'azab bilan ketibdi va uning joyi jahannamdir. Na qadar yomon oqibata. Anfal surasi 15-16-oyatlar. Shundan keyingina qo'shinni tartibga keltira boshladilar. Qo'llaridagi tayoqcha bilan ba'zilarini oldinga, ba'zilarini orqaga ishorat qilar edilar. Shu asno tayoqlari ila Savod ibn G'oziyaning oldinga, siz mening badanimni og'ritdingiz, ey Allohning payg'ambari. Alloh sizni haq va adolat dini ila yuborgandir. Men ham buning haqqini so'rayman deb turib oldi. G'alati-ku, shu arzimagan narsadan onamning joni og'rir ekanmi? Payg'ambarimizning ham bunday niyatlari yo'q edi. Bo'lishi ham mumkin emas. Ashob har chekkadan Savodga xumrayib qaradilar. Go'yo esini yeganmi bu? 5 daqiqadan keyin boshlanadigan jangda o'qlar sanchilib, qilichlar insofsizlarcha chopishi mumkin bo'lgan bir badanga yengilgina tegib o'tgan bir tayoqning og'ritishi qayoqqa boradi demoqchi edilar. Shunday bo'lsa-da Rasululloh alayhissalom qorinlarini ochdilar. Kel ey Savod, haqqingni ol dedilar ulzot.
Savod yaqinlashib keldi-yu, qattiq quchoqlab oldi. Ya Rasulullohning qorinlariga yuzlarini surtib, hurmat ila o'pib qo'ydi va "Haqqimni oldim yo Rasululloh" dedi. "Nega unday qilding, ey Savod?" deb so'radilar Rasul akram. "Yo Rasululloh, vaziyatni o'zingiz ko'rib turibsiz. Hozir bormiz. Xudo biladi, bir pas turib nima bo'lamiz. Shuning uchun men istadimki, bu dunyodan ayrila turib, oxirgi marta sizning muborak badaningizga tekkan holda ketay Robbimning huzuriga. Shunday boray" dedim. Rasululloh alayhissalom hazratlari Savodni duo qildilar-da, safni tartibga keltirib, kapalariga qaytdilar. Qo'llarini ko'tarib yana duo qila boshladilar. "Allohim, bu qo'shin mahv bo'lsa, senga ibodat qilinmay qo'yadi. Allohim, va'dang bor edi, bizdan ayama. Yolg'iz o'zingdan yordam so'rayman. Boshqadan talab qilmayman. O'zing bizni unutma." Payg'ambar janobimiz duo qilardilar. Hazrati Abu Bakr orqalarida amin deb turardi. Qo'llarini samoga ko'targan kezda Rasulullohning ridolari yelkalaridan tushib keta boshlar. Hazrati Abu Bakr uni ko'tarib qo'yar edi. Sultoni Anbiyo Saidimizning bunchalik yolvorishlarini ko'rgan Hazrati Abu Bakr, "Duolaringiz kifoyadir, yo Nabiyalloh, Rabbingiz sizga yordam berecek" deb taskin bermoqchi ham bo'ldi. Shu asnoda Sarvari olam janobimizning ko'zlarini yengil bir uyqu bosib kela boshladi. Jang arafasida bunday uyqu bosib kelishi g'alati edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uyquning o'z-o'zidan kelmasligini, janobi haqning xususiy bir muomalasi ekanini anglab, boshlarini qo'ydilar-da yotdilar. Juda ham qisqa vaqt davom etgan bu uyqudan uyg'onganlarida lablari tabassum qilar edi. "Xushxabar, ey Abu Bakr, Alloh taoloning yordami yetishdi. Ana Jabroil amin chang to'zon ichra keldi. Otining yuganini ushlab turibdi" deb ma'lum ettilar-da ashob tomon yurdilar.